بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا، إنك أنت الجواد الكريم. اللهم لا علم لنا، اللهم لا فهم لنا، اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا، إنك أنت الجواد الكريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قرق فارس ilmihol suhbatlarimizning navbatdagisini bugun boshlayapmiz. Bu suhbatni yengil, barchamiz uchun oson tushunarli shaklda olib borishlikka harakat qilyapmiz. Alloh subhanahu va taolo bu harakatlarimizga o'zi savoblar, ajrlar bersin. Xato, nuqson, kamchiliklarimizni o'zi afu aylasin. Avvalgi suhbatlarimizda islomda 5 ta farz bor. İmanda 7 ta farz bor, tahoratda 4 ta farz bor, usulda 3 ta farz bor, tayammumda 4 ta farz bor deb farzlarni sanab kelgan edik. Endi navbat namozga. Biz kunlik musulmon shaxsiyat sifatida ro'baro kelishimiz aniq bo'lgan Alloh subhanahu va taoloning munojotiga, Haq subhanahu va taoloning o'zi bilan muloqotga kirishadigan 5 vaqt namozimizni farzlarini bilib qo'yishimiz kerak. Ya'ni bu farzlar bizlarning har birimiz uchun ayni farz. Men o'rganib qo'yishligim meni aka-ukamdan buni soqit qilmaydi. Siz o'rganib qo'lsangiz, mendan soqit qilmaydi. Ya'ni barchamiz farz ayin hisoblanmış bu amallarni albatta bilishimiz kerak bo'ladi. Demak, namozda 12 ta farz bor. Ya'ni bular bo'lmasa namoz buziladi. Namozni qaytadan o'qish kerak bo'ladi. Shu 12 ta farzni barchamiz bilishimiz kerak. U farzlar nima? Birinchisi, namozni 12 ta farzning 6 tasi namozga kirmasdan turib tayyorgarlik qilinadigan farzlar. Namozgacha bo'lgan jarayonda biz u farzlarni o'zimizda mujassam qilishimiz kerak. Ularni fiqhiy istilohlarda namozning shartlari deyiladi. Shart. Namozning ichidagi farzlarni 6 ta u ham, ularni shariatning fiqhiy istilohiga ko'ra rukunlar deyiladi. Shartlar namozni ado qilish uchun topilishi lozim bo'lgan oldindan tayin qilingan shartlar bo'lsa, rukunlar namozni qoyim qilib, namozni barpo qilishlik uchun lozim bo'lgan farzlarga rukun deyiladi. Rukun o'zi suyanadigan, o'rnatiladigan ma'nosida. Shart topilish kerak bo'lgan narsalar. Misol uchun deylik, Ramazon ro'zasini tutish uchun nima topilish kerak? Ramazon oyi topilish kerak. Ramazon oyi kirmasdan turib Ramazonning ro'zasini tuta olmaymiz. Bomdod namozini o'qish uchun nima topilish kerak? Bomdod namozining vaqti topilish kerak. Shunga o'xshagan narsalarni shart deyiladi. Namozda 12 ta farz, hammasi farz deb yuritiladi. Farzlarning ba'zi qismini shartlar, ba'zi qismini rukunlar deyiladi. Namozdan tashqarida topilish kerak bo'lgan farzlarni nima derkanmiz? Shartlar derkanmiz. Namozni ichida topilishi kerak bo'lgan farzlarning nomini rukunlar deb nomlarkanmiz. Namozning tashqarisidagi farzlar ilk avval namozga niyat qilish. Namozga kirishdan oldin niyat bilan namozga kiriladi. Birinchi farz bu. Niyatsiz namoz boshlab qo'ysangiz, namozni qaytadan o'qiladi. Yoki niyat
qilayotgan paytingizda niyatni boshqa namozni niyat qilib, boshqa namozni o'qib qo'ysangiz, u ham o'sha namozni o'rnidan topilmaydi. Misol uchun deylik, peshin namoziga niyat qilib o'qishingiz kerak edi, siz asr deb niyat qilib qo'ydingiz. Ana u namozingizni qaytadan o'qishingiz kerak, chunki peshinni niyat qilmadingiz, siz asrni niyat qildingiz. Shu o'rinda niyatni o'rnini bilishimiz kerak. Niyat o'rni qalb. Biz niyatni qalbimizdan qilishimiz kerak. Asli farz shu. Niyat farz deganda qalbdan qilinadigan niyatga aytiladi. Shu joyda juda ko'p o'rinlarimizda ibodatlarimizni komil qilib ketishimiz uchun muhim bo'lgan bilim bu. Buni bilib qo'yishimiz kerak. Misol uchun deylik, siz peshin namoziga tahorat qildingiz, peshinni o'qimoqchi bo'ldingiz, peshinni o'qishim kerak dedingiz, niyat qasd bo'ldi sizda. Shu niyatni qilib keldingiz, kelib musalloga turdingiz, qiblaga qarab yuzlandingiz, lekin tilingizda nima dedingiz? Niyat qildim 4 rakatlik asr namozimni, Alloh akbar deb aytdingiz. Tilingizda asr deb aytdingiz. Lekin tahorat qilganda, namozga kelganda peshinni o'qishlikni qasdi niyatingizda hamroh edi. Niyat peshin edi. Tilda aytib yorgan asr degan gapingizni e'tibori bo'lmaydi. Peshin topaveradi. Lekin qalbingizda men asr o'qimoqchiman hozir. Asr namozimni ado qilishim kerak, tahorat qildingiz, asr namozimni o'qishim kerak. Adashdingiz misol uchun. Keldingiz namozxonaga, kirdingiz masjidga, tikka turdingiz qiblaga, yuzlandingiz. Niyatingizda, qasdingizda asr edi. Lekin o'qiyotgan namozingiz peshin vaqti, asr kirmagan hali. O'sha paytda siz asr namozini qasd qilib tilingizda peshinni niyat qildim desangiz ham namoz bo'lmaydi. Chunki siz peshin o'qishingiz kerak edi, peshinga qalbda qasd qilishingiz kerak edi. Til birinchi o'ringa e'tibor emas. Boshqa mazhablar, hattoki Imom Molik mazhablarida til bilan zikr qilishlikni bid'at deyishadi. Bid'at. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan namoz rivoyatini qilgan muhaddislarimizning birortalari, fuqaholarimizning, mujtahid mutlaq ulamolarimizning birortalari til bilan niyat qilishlik mavzusini keltirishmagan. Toki bu mutaaxir ulamolarimizdan Imom G'azoliyning, Abu Hamid al-G'azoliy Hujjatul Islomning davrlariga kelgunga qadar niyatni til bilan qilishlik borasidagi mavzular u qadar ko'tarilmagan. Odamlar hadislarda ko'rgani payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan namozlar rivoyat qilinsa, namozga tik turardilar, Allohu akbar derdilar, undan oldin hech narsa aytmasdilar degan bir qancha turuqlarda hadislarni keltirishgan. Niyat tilda yo'q. Keyinchalik mutaaxir ulamolarimiz, xususan Imom Abu Hamid al-G'azoliy niyat borasiga to'xtab juda ko'p gapirganlar, o'sha joylarda aytadilarki, salaflar namozga kelayotgan paytlarida nima uchun kelayotganlarida hech qachon ikkilanishmagan. Ularning niyatlarini qalbda sobit ekanligida shubha bo'lmagan. Keyin dunyo kengaydi, odamlarning mashg'ulotlari ko'paydi. Tashvishlar, dunyoning turli tuman mavzulari ko'payganidan keyin odamlar namozga kelganda ham do'konini hisoblaydigan bo'lib qoldi. O'zi asosan hisob kitob namozda bo'lib qoldi. Hozirgina aytmayapmiz biz, 700 oldingi gap aytyapmiz. Odamlarning niyatlari til bilan tasdiqlanmaguncha niyat nima ekanligini bilmaydigan darajaga kelib qoldik. Va shuning uchun til bilan qalbidagi niyatni tasdiqlab olishlik mustahab amal ekanligiga ulamolarni ko'pchiligini gaplarini keltirganlar va til bilan aytish istihson amal, istihson. Qur'onda yo'q, hadisda yo'q, ijmo ummatda yo'q, qiyos yo'q. Undan keyin keladigan 6 manba bor. Shu manbalardan biri istihson. Istihson bu musulmon ulamolar yaxshi sanagan amal, ummat uchun
yaxshi amal deb qabul qilinadi. Musulmonlar yaxshi sanagan bir amal ummat uchun yaxshilik deb qabul qilinadi. Mana shu qoida bor. Bu qoidani asosi tagi ko'p. Demak, niyat haqidagi gapda biroz ta'rif berib, biroz sharhlayapmiz. Demak, niyatning asl o'rni nima ekan? Qalb. Biz namozga kelayotgan paytimizda qalbimizdan niyat qilamiz. Va namozning ro'barusida niyatimizni tilimiz bilan tasdiqlab qo'yishligimizning hech bir xaraj joyi yo'q. Ba'zi fuqaholar bid'at desalarda, lekin keyinchalik fuqaholarimizning, ulamolarimizning aksarlari til bilan niyatni, qalbdagi niyatni tasdiqlab qo'yishlikning hech qanday zarari yo'q deyishgan, balki ba'zilar istihson degan. Istihson yaxshi amal. Odamlarning holatiga qarab buni qo'shishgan. Shuni bilib qo'yishimiz kerak. Demak, niyat farz deganda qalbdagi niyat farz. Qalbdan niyat qilishimiz farz bo'ladi. Namozning tashqaridagi shartlardan biri niyat farz. Keyingisi namozning vaqtini kirishligi ham farz. Vaqti kirmasdan turib o'qilgan namoz namozga o'tmaydi, farz namoziga o'tmaydi. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Inna as-salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Albatta namoz mu'minlar uchun vaqti belgilab qo'yilgan farz ibodatdir. Inna as-salata kanat 'alal mu'minina kitaban. Kitaban ay mafrudan, ay fardan. Farz qilingan mu'minlarning zimmalariga farz qilingan vaqti mavquta, vaqti belgilab qo'yilgan namoz. Shu o'rinda ham ijtihodiy masalalarning ba'zilariga kirib ilmini bilmasdan asl ilmiy haqiqatlarning asosini, dalilini bilmasdan quloq bilan eshitib o'ziga yoqqan ibodatni qilib ketaverishlikka mubtalo bo'lgan odamlar namozlaridan ehtiyot bo'lishlari kerak. Misol uchun deylik, namozni jam qilishlik mavzusi. Peshin vaqtida asrni o'qib olishadi, ha, safardamiz, musofirmiz. Ijtihodda bormi? Ba'zi fuqaholarda bor. Imom Shofiyiyda misol uchun bor. Lekin shartlar qo'yilganmi desangiz, bilishmaydi. Qanaqa shart? Safarda bo'ldi, safar bo'lgandan keyin jamlayverishimiz kerak deyishadi. Mayli, ilmini bilsangiz yaxshi. Lekin qanaqa safar bo'lish kerak u? Keyin jam namozlarni jamlashlikda qaysi amalga ergashishimiz kerak. Jamni ham bir qancha ikki xil, uch xil turlari bor. Bittasi bor, jam ta'xir deyiladi. Ya'ni kechiktirish, kechiktirib o'qiladigan jam. Bittasi bor, jam taqdim deydi. Ya'ni jamlashda oldinroq jamlanadi. Bu nima degani? Misol uchun peshinni oxirgi vaqtiga oborib asrning boshlanish vaqtida o'qib olishi bor. Ya'ni peshinning avvalgi vaqtida peshinni o'qib, yo peshinni oxirgi vaqtida peshinni o'qib, peshin vaqti chiqishi bilan orqasidan asrni o'qib olish bor. Shomni o'qib orqasidan xuftonni o'qib olish bor yoki shomni xuftonga oborib, shomni o'qib bora va xufton kiradi, orqasidan xuftonni o'qib jamlash bor. Orada sunnat o'qilmaydi, orada takbir aytilmaydi, azon aytilmaydi, boshqa shartlari bor. Bizni fuqaholarimiz bu namozlarni safarda jamlashlik masalasini hajga aloqador deyishgan. Boshqa o'rinlarda safarlarning o'ta og'ir bo'lishligi va keyingi manzilda namozni o'qishlikka imkoniyat bo'lmasligi va bir qancha shartlarni qo'yishgan. U shartlar ado bo'lmasdan turib, u shartlarni o'zining haqqini bermasdan turib, men namozni jamlayapman degan ma'noda ibodatlarimizni ba'zi nuqsonlarga uchratmasligimiz kerak. Nimaga? Namozning shartlaridan biri vaqt kirishligi. Bu o'rinlarda namozning vaqtini kirganligini e'tiborga olmaydi ko'pchilik.
olmaydi. Peshinni o'qiydi. Orqasidan asrni o'qiydi, ha jamladim deydi. Inshaalloh ijtihod ijtihod ma'nosida qaysidir kimdir gapiga to'g'ri keladi deb deyap, lekin ilmini biladimi? Haqiqatda o'sha jamlagani ilmiy haqiqatga mujtahidlarning ijtihodiga to'g'ri keldimi? Yo'qmi? Bularni surishtirmaydi. Demak, bunga imkoniyatingiz bor, vaqtingiz bor. Peshinni o'qib oldingiz, asrga ham bemalol bir joyga borsangiz, asr o'qiysiz vaqti kirganda. Bunaqa o'rinlarda shubhali mavzularga kirib ketmaslik kerak. Nima uchun? Namozning tashqaridagi shartlaridan yana biri farz vaqti kirishligi kerak. Vaqti kirmasdan o'qilgan namoz qayta o'qiladi, vaqti kirmasdan aytilgan azon qaytadan aytiladi. Keyingisi qiblaga qarash. Qiblaga qarash deb aytayapmiz, qiblani topish ya'ni. Taharri qilish. Qiblani topish farz. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda "Fawalli wajhaka shatral masjidil harom" degan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Quddusga qarab namoz o'qib turgan paytlarida Masjidul Qiblatayinda ya'ni Masjidul Qiblatayinda bu Madinaga ko'chgan davrlari namoz o'qib turgan paytlarida vahiy tushgan. Fawalli wajhaka shatral masjidil harom. Masjidil haromga yuzingizni buring degan oyat nozil bo'lgan. Namozda turgan joylarida yuzlarini shundoq qibla tomonga yuz burganlar. Bu farz hisoblanadi. Shu joyda yana har kelgan paytimizda eslatib ketishimiz foydadan xoli emas deb o'ylayman. Eshitganlarga takror bo'ladi, eshitmaganlarga bir yangilik ilm bo'lib qoladi. Chunki islom shariatining ahli sunna val jamoa aqidasiga, maslagiga, kulliyotiga, madrasasiga til uzatayotgan, ularni obro'sizlantirishga urinayotgan besunnat reformani o'zicha o'ziga bo'yniga tumor qilib taqib olganlarga mana shu fawalli wajhaka shatral masjidil harom oyati juda katta raddiya hisoblanadi. Qanday raddiya hisoblanadi? Besunnatlar sunnatni inkor qilishadi. Sunnat vahiy emas deyishadi. Hadislarning hammasini inkor qilishadi. Hadislar vahiy emas deyishadi. Lekin mana bu oyatda yuzaga chiqayotgan ma'nodan savol bersangiz, birorta besunnat bu ma'noga javob bera olmaydi. Nimaga? Ilmiy haqiqatlari yo'q ularni. Bu oyatdan qanday ma'no chiqadi desa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning Quddus sharifga qarab namoz o'qishlari Qur'oni Karimning birorta oyatida yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Makka davrida yo namoz farz bo'lar ekan, namozni har doim Quddusga qarab o'qirdilar. Quddusga qarab o'qishlari nima asosda bo'lgan? Besunnatlarga savol. Nima asosda bo'lgan? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Quddusga qarab namoz o'qishlariga kim buyruq qilgan? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'zlari Quddusga qarab o'qiganlari kelib qolgan, keyin oyat tushgandan keyin Ka'baga yuzlanganlar desa yolg'on gapiradi. Nimaga? Qur'oni Karimda o'sha fawalli wajhaka shatral masjidil haromning oyatining yuqorisida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning orzulari haqida oyat bor. Nima deb orzu qilardilar? Qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Qad nara gohida seni yuzingni osmonga qarashing qaratishingni ko'ramiz. Qad nara taqalluba wajhika fis sama. Yuzingni osmonga qaratasan. Nima uchun? Ey Parvardigoro, mening qiblamni Ka'baga o'zgartirib bergin deb osmonga qarab iltijo qilarkanlar. O'sha iltijoning asl ma'nosini Alloh taolo aytayapti Qur'onda. Qad nara taqalluba wajhika fis sama. Osmonga yuzingizni bir-bir qaratib qo'yasiz, biz ko'ramiz. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Siz rozi bo'ladigan qiblaga tez kunda sizni buramiz.
Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning rozi bo'lgan qiblalari Ka'ba edi. Nima uchun o'zlari orzu qilib, o'zlari rozi bo'lgan qiblaga hech bir amir buyruq kutib o'tirmasdan turib burilmadilar? Nima uchun Quddusga qarab namoz o'qib yurdilar? Ey sunnatni inkor qilayotgan, ilmni da'vo qilayotgan, aqlni da'vo qilayotgan zotlar qo'shtirlanuvchidagi. Javob beringlar. Bir dona yagona haqiqiy ilmiy javobi bor buni. Uni va payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga alohida vahiy bo'lgan ediki Quddusga qarab namoz o'qing degan. Qur'oni Karimda yo'q bu oyat. Demak, hadislar ham vahiy ekanmi? Hadislar vahiy bo'lmaganda edi payg'ambarimiz orzu qilib o'tirmasdilar, to'g'ridan to'g'ri yuzlanib qo'yavorardilar. Yuzlanmadilar, kutdilar. O'sha kutganlarini ifodasi oyat nozil bo'ldi. Va Alloh taolo nima dedi? Favalli vajhaka shatral masjidil harom. Yuzingizni masjidil harom tarafga buring dedi. Namozda turgan paytlarida burildilar. O'sha kuni qibla farz bo'ldi. Shu oyat farz, qiblani farzligi dalolat qiladi. Yana shu o'zlarini reformchi deyotgan biroz betob odamlar toifasidan bu haqiqiy xabarlar degan bir sahifada mana bu birlikchilarni bittasini maqolasini keltirishibdi. Nima emish? Hamma odamlar qiblaga qarab ilgari namoz o'qirdi. Keyin biz bildikki keyin biz bildikki yer yumaloq ekan, gorizontalni orqa tomonda turgan odamlar qiblaga yuzlanar emas emish. Degan gapni gapiribdi o'sha ala kim Polat degan odam bor. Ularni gapini gap deb islom shariatiga biroz tarozi bosadigan gap deyishligimiz o'zi noto'g'ri. Ularni islomdan gapirishga haqqi yo'q. Ularga berilayotgan pulni evaziga gapirayotgan odamlar. Ularga pul berishadi, orqalarida batareyka bor Duracell'dan, unda ochishadi-da, Duracell'ni qo'yishadi-da, qani gapir deyishadi. Berilgan pul evaziga gapirishadi. Aqliy salohiyatlarida sintez analiz yo'q. Ilmiy manba yo'q. Islomiy asoslarni o'qish, o'rganish yo'q. Qaysi aql bilan, qaysi ilm bilan gapiryapti? Garizontal nariyog'idagi odam qiblaga yuzlanolmaydi deb. O'lchovlar to'g'risida ancha orqada bu odamlar. O'lchovlar, ya'ni qaysi o'lchovlar? Ilmiy asoslarda ham, aniq fanlarda ham bular ancha orqada. Yana teskari bo'lib qopti kamera. Bu hozir meni o'ng qo'lim. Kamerada chap ko'rsatyapti. Bir paytlar dahriylar ham bizga tashlagan edi. Qiblaga yuzlanish borasida yermish, yumaloqmish. Bu yoqda turgan odam bu yoqdagi qana qilib yuzlanadi, yuzlanolmaydi-ku, osmonga yuzlanib qoladi-ku deydi. Ular demak, haqiqiy aniq fanlarda ham biroz orqadagi odamlar. Dahriylar-ku, umuman ko'chirmachi odamlar, ko'chirganini ham to'g'ri o'qib bera olmaydigan odamlar. Va o'sha Abdurahim Polat degan odamning maqolasidagi qiblaga yuzlanolmaydi, yumaloqligini keyin bildi deyishida bir qancha xato gaplar bor. Islom ummati yerning yumaloq ekanligida hech qachon ixtilof qilishmagan. Islom ummati yerning yumaloq ekanligini ziddini aytgan odamlarni telba ahmoq deyishgan, qabul qilishmagan. Al-Qonun fit-tib degan Ibn Sinoning kitobi bor. O'shanda tashrihul a'zo degan alohida bobi bor. Ya'ni a'zolarni xususiyatlari to'g'risida alohida bob ochib, o'sha boblarda a'zolar haqida gapiradi Ibn Sino. Quloq mana bu vazifani bajaradi, bunaqa xususiyati bor, ko'z mana qa vazifani bajaradi, bunaqa xususiyati bor deydi-da, ko'zga kelganda shunday deydi. Aytadiki, ko'z deydi, uzoqni yaqinni ko'rishligi uning quvvatiga bog'liq emas deydi. Balki yerning ellips yumaloq ekanligiga bog'liq ko'zni ko'rishi deydi.
tikka turgan, masalan, yerda turgan odam 2 kilometr joyni ko'rsa, osmonga ko'tarilgan odam 10 kilometr joyni ko'radi deydi. Buning sababi ya'ni buning sababi ko'zning o'tkirligi emas, balki yerning yumaloqligi sabab shunday deydi. Ibn Sino tip haqida gapiryapti, ko'zni ko'rish xususiyati haqida gapiryapti va nima deyapti? Ko'z yerda turganda 2 kilometrni ko'rsa, biroz osmonga ko'tarilsa 10 kilometrni ko'rishligining sababi ko'z quvvatidan emas u deydi. Balki yerning yumaloqligidan deydi. Yumaloq joy osmonga ko'tarilganingizda pastroq ko'rinadi deydi. Ibn Sino yerning yumaloqligi haqida ixtilof yo'q gaplarni gapiryapti. O'sha davrda musulmon ummatining ichida. Yerning yumaloq ekanligi to'g'risida Qur'oni Karimda bir qancha oyatlarning ishorasi bor. Yukavvirun nahara alal layli va yukavvirun nahara alal layl. Oyat kalima. Alloh taolo yukavvir kavvara yukavviru kunduzini kechasi bilan o'raydi. Kechasini kunduzi bilan o'raydi deyapti. Xo'p, o'raladigan narsa qanday bo'ladi? Yumaloq bo'ladi. O'rash kavvara. Kavvara kalimasini ishlatyapti. Kavvara kara yakuru kavvara o'rtadagi vovni tashlasak kurra bo'ladi. Kurratun. Kurra yumaloq bo'ladi. Yer kurrasi deymiz. Dahriylar bizlar musulmon ajdodlarimizni tanqid qilmoqchi bo'lishib, ular tekis deb o'ylagan yerni Qur'onda tekis degan deydi. O'qimagan, kitob o'qimagan ular. Yerning yumaloq ekanligi to'g'risida islom ummatining birortasi ixtilof qilmagan. Ibn Hazm hatto zohiriylarning eng katta shayxlaridan, imomlaridan. Yerning yumaloq ekanligida ixtilof bo'lmagan ummat ichida degan alohida gap gapirganlar. Insoniyat tarixida yerning yumaloq ekanligini shakl bilan ko'rsatgan ilk globusni qilgan odam kim? Beruniy. Beruniy yumaloqligini aytgan. Demak, u Abdurahim Polat degan orqasida duresi bor odam birovlarning gapini gapiryapti. Islom ummatini ichiga kirib, o'zicha obro' olib turib, nimadir demoqchi, ixtilof qilmoqchi. Kuchi yetmaydi ularni. Ular siyosiy maslakda ham, boshqa ma'noda ham cho'kib bo'lgan odamlar. Ularning gapi gap emas, lekin o'qigan, o'rgangan, bilgan odamlar musulmonlarimiz shubhaga tushmasin uchun ba'zi qiblaga yuzlanish bobida aytib ketyapman. Unaqa orqasiga batareyka qo'yib qo'yib, g'arb odamlari uni gapirtirayotgan odamlarning gapiga mahliyo bo'ladigan emas. Shunaqa odamlar, sotilgan odamlar, pul uchun gapiradi. Yerni yumaloq ekanligini keyin bildik deyapti. Siz keyin bilgansiz, to'g'ri, endi yaqinda bilibsiz. 1000 yildan beri, 1400 yildan beri beramiz. Bizni ummat buni 1400 yildan beri biladi. 1400 yildan beri yerning yumaloq ekanini bilamiz biz. Endi qiblaga yuzlanish, qibla tarafga yuzlanish karikatoriyasi. Qanday yuzlanamiz biz? Fuqaholar orasida biroz ijtihodiy ixtilof bor. Shatrol Masjidil Haromni shatr kalimasini yarim kalimasida, ayni o'zi kalimasida, tomon jihat kalimasi to'g'risida ixtiloflar qilishgan, unga kirmaymiz. Lekin qiblaga yuzlanishlik Ka'bada turgan odamga, ya'ni Ka'baning oldida turgan odamga Ka'ba o'sha qora binoga yuzlanishlik farz bo'ladi. Ka'bada turgan odamga. Makkada turgan, ya'ni Makkada turgan odamga Ka'baga yuzlanish farz bo'ladi. Makkadan tashqarida turgan odamga Makkaga yuzlanish farz bo'ladi. Aynan Makka tomonga yuzlansangiz bo'ldi. Qora toshchi, ya'ni qora tosh deganim qora binoni topishlikni bizi Hanafilarda shart demaydi, chunki imkonsiz holatlar bor. Boshqa
Makka'dan taşkarıdaki halklar için Makka'ya yüzleniş farz buladı. Umuman barça cihatlarda Makka'nın cihatını topsak buldu. Yeri ikiye bölemiz, şu tamamda Makka dese, uşangi iktidar yüzlenip namazımızı okuyemiz. Kıblenin topiş taharri şu. Bizde Hanefilerde şu. Endi yer yumalak, yerinin nargi tamamındaki adamlar kaysi kaide asasıdır? Kaysi kaide asasıdır? Kabe'ye yüzlenedi dese, uzu aslida yüzleniş. Buna kangi mesela A nokta bilen B noktanı birleştiriş yerde, tekislikte. Asaslarını kaysi fan örgütedir? Geometri örgütedir. Geometriyanı Evklid teoriyası var. Evklid teoriyası. Bunu Lobachevski'nin teorilerden deyildi. Evklid teoriyası. Tekislikte A nokta bilen B noktanı topuşlikte ortadaki S noktanı deydi. Evklid şunaka deydi. Evklid teoriyası da. Bir tane çizik basıp ötedi halas deydi. Bu ne degani? Kabe'ye yüzlenirken adam Kabe'nin ruhu barosunda tursa Kabe'ye yüzlenirken halas degani. Geometriyanın Evklid teoriyası bu. Lobachevski 70'ten oşkende Allah halam 60 yok ki 70 atraflarına yoş keksegen paydı da Evklid teoriyasiga yangi teorilerini aytgan, yangi teori aytgan. Nima degan? A nokta bilan B noktani birlashtiruvchi chiziqning o'rtasidagi C noktadan deydi. Ikkita kamida bo'lmasa cheksiz chiziqlar o'ta oladi deydi. Buni no Evklid teoriyasi deydi. Lobachevskining bu gapini dastlab shogirdlari ustoz biroz keksayib qoldi degan keyinchalik isbotlandi bu. Nima bilan? Havodagi trajektoriya bu. Raketalarni uchishlari shu asosga oboriladi. Raketa. Uchirayotgan paytida ilmiy fanni bilgan odamlar xato gapirsak to'g'rilasin. Raketa yer sharidan chiqib ketishlik uchun yerdan to'g'ridan to'g'ri osmonga uchmaydi. Balki yer sharini aylanib keyin chiqib ketadi. Har qanday o'lchov raketani bir hadafga urayotgan paytida to'g'ri hisoblanmaydi. Uni ko'tarilish nuqtasini, kulminatsiyasini, tushish nuqtasini va shu oralikdagi geometrik asoslarni hisoblab turib uradi. Buni no Evklid teoriyasi bilan, no geometriyaning no Evklid teoriyasi bilan o'lchashadi. Kabaga yuzlanish ayni shu. No Evklid teoriyasiga ko'ra dunyoni xohlagan chekkasidan Kabaga yuzlanishimiz mumkin. Abdurahim Polatga aytinglar, o'qisin geometriyani ozgina. Keyin Kabaga yuzlanish haqida gap gapirsin. Kabaga yuzlanolmaydimish, qayerga borsa qarayvermish. U namozni o'qimaydi shu odamlar, namoz o'qiganlarning ishiga aralashadi. Biz namozimizni 1400 yildan beri Kabaga yuzlanib namoz o'qib kelyapmiz. Bugun endi u Polatov degani chiqib qolsa, uni gapiga ergashib, Kabani tark qilib xohlagan tomonga qarab namoz o'qiymiz demaymiz. Demak, Kabaga yuzlanishlik farz. Farz naqadar bir joyga bordingiz, Kabaga yuzlanishlik uchun taharriy qilasiz. Kabani qaysi tomonda ekanligini qidirasiz. Tanish bilish odamlardan so'raysiz. Odam bo'lmasa, Kabaga yuzlanishlik mumkin bo'lgan asoslarga, alomatlarga qaraysiz. Quyoshga qaraysiz, oyga qaraysiz. Yulduzlarga qaraysiz. Shu asosni topishga harakat qilasiz. Topa olmadingiz, nima bo'ladi desa, ana o'shanda mana shu tomon Kaba deysizda, qasdda, o'sha niyatda Kabani shu tomonda ekanligini niyat qilasiz, shu farz ado bo'ladi. Mana Kabaning Kaba tarafga yuzlanishlik, qibla tarafga yuzlanishlikni farz ekanligi namozning tashqaridagi shartlaridan biri. Ko'rinishda kichkina zohir oddiy sodda narsalarga o'xshayapti, lekin mana suhbatni ichida qarasangiz qanaqa katta gaplar bor. Qanaqa bir ilmiy haqiqatlar bor. Islom insonlar tomonidan to'qib o'rganib o'qib qo'yilmagan narsa ekanligini his qilib borasiz.
ilmiy haqiqatlar qaysi cho'qqilikka erishsin, islomning oldida bu cho'qqi o'zini hamon pastda ekanligini ko'radi. Demak, biz bir tomondan xursand bo'lishimiz kerak. Shunaqa ilohiy vahiyga, ilohiy ko'rsatmaga amal qilyotganimizga. Ikkinchi tomondan biz faxrlana olishimiz kerak. Allohning fazli, Allohning rahmatiga erishib yurganligimizdan. Uchinchisi, avratlar bek bo'lish kerak debdilar. Bu joyda ba'zilar har xil holatni har xil ta'riflarni keltirishgan ekan. Biz yoshligimizda o'qiganimizda joy pok, jomi pok, badan pok, uchta farz. Qiblaga yuzlanish, vaqt, niyat deb shu 6 ta qilib hisoblardik. Niyatni ba'zilar ichkariga ham kiritishadi. Niyat ichkarida deyishadi, lekin niyat qilayotganingizda tashqarida bo'ladi o'zi niyat. Joy pok, jomi pok, badan pok degani joy pok bu makon, maskanni pok bo'lishligi ham farz. Oyog'ingizdagi pok bo'lish kerak, peshoningizdagi pok bo'lish kerak, sajda qiladigan joylar pok bo'lish kerak. Jomi pok degani kiyim pok bo'lish kerak, ya'ni avratni bekitadigan kiyim bo'lish kerak. Va u pok bo'lish kerak. Pokiza ozoda bo'lish kerak. Badan pok, badan turli xil najosatlardan pok bo'lish kerak. Tahoratli bo'lish kerak. G'usl vojib bo'lgan bo'lsa, g'usulli bo'lish kerak. Agar suv topolmasa, tayammumli bo'lish kerak. Mana shu badan pokligiga kiradi. Mana shu 6 ta tashqaridagi shartlar farz deb nomlanadi. Ichkarida ham 6 ta farz bor. Ichkaridagi farzlarni rukun dedik. Rukun. O'shalar bilan namoz qoyim bo'ladi. Birinchisi nima? Allohu akbar deb namozga kirish. Takbiri tahrima deyiladi yoki iftitoh takbiri ham deyiladi. Namozni ochib beradigan takbir. Allohu akbarni takbiri tahrima deyishning ma'nosi harom qiluvchi takbir. Allohu akbar deganingizda dunyodagi hamma narsa siz uchun harom bo'ladi. Dunyo gaplarini gaplashish, savdo sotiq qilish, salomga alik olish, aksaga tashmid aytish, boshqa hamma narsa. Savolga javob berish, dunyo matolarining hammasidan uzilasiz, Allohning huzuriga qabuliga kirganday bo'lasiz. Nima bilan? Allohu akbar bilan. Bu birinchi farz. Ikkinchisi qiyom. Qiyom. Qiyom shu tik turishimiz kerak. Oyoqlarimiz o'zimizning yelkam barobarimizda, undan katta bo'lib ketmagani yaxshi. U qisqaligi 4 qo'l barobaridan qisqa bo'lib ketmasligi kerak. 4 qo'l barobaridan qisqa bo'lmasligi kerak. Oyoqlarning qisqaligi, kengligi yelkadan oshib ketmasligi kerak. Ba'zi odamlarning biroz gavdalari etli bo'ladi, u tor ushlab tursa noqulay bo'ladi. O'sha yelka barobari o'rtacha. Yelka barobaridan kengaytirib, atrofingizga xalaqit beradigan darajada bo'lmagani afzal. Tikka turish kerak, tikka turganda qiyom holati deyiladi. Xuddi askar safda turgandek. Namozda askarlar safda turadi. Askarlarning safda turishligi namozdan olingan, ya'ni. Qo'l ko'tarish to'g'risida bir birodarimiz xosarab ketibdilar suhbat davomida. Qo'lni biz quloq barobarida, quloq yumshog'ining barobariga ko'taramiz. Qo'llar qiblaga yuzlangan bo'ladi. Qo'llarimizning bosh barmoqlari quloq yumshoqlariga tegishligi. Ma'san bi ibhamayhi shahmatay uznayhi muxtasarni matni. Va Hanafilarning 3 ta kitoblarida qo'lning 2 ta barmog'i, bosh barmoq quloqqa tegishligini aytilgan. Bittasi muxtasar bo'lsa, bittasi Raddul Muxtorda bo'lsa kerak. Yo'q, Raddul Muxtorda qaysi-qaysini kelganligini aytgandilar. Lekin e'tiborli kitoblarimizning aksarida xidaa mankibayhi kelgan, ya'ni qo'l quloqlar xidaa uznayhi, qo'llar quloqlar barobarida ko'tariladi deyiladi. Va o'sha
qo'lni bosh barmog'i quloqqa tegishligi, massam bi ibhamahi massamdan murod asl mas deyishgan, massamdan murod qo'lni quloq barobariga yetkazish ma'nosini ifoda qiladi. Majoz ma'nosini olamiz deganlar ham bor. Umuman olganda qo'lni quloq yumshog'iga tekkizishlik bizni hanafiylarning mustahab amallaridan. Sunnatda yo'q. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qo'llarini quloqlarining yumshog'iga tekkizmaganlar, to'g'ri. Lekin quloqlarning barobariga qo'l kelganligi to'g'risidagi hadislar bizni hanafiy ulamolarimizning ijtihodida ma'qul ko'rilgan. Bu bir qancha sabablari ham bor. Hadislar, dalillar bir-biriga solishtirishlardan keyin orqada turgan odamlarning e'tibori bilan qo'l quloq barobarida ko'tarilsa, ko'zi ojiz odamlar takbir bilan takbirni eshitish bilan namoz boshlanganini bilsa, qulog'i ojiz odamlar, yaxshi eshitmaydigan odamlar imomning qo'lini ko'rish bilan namoz boshlanganini biladi. Agar ko'krak barobarida ko'tarilsa, orqadagi odam imomning namoz boshlanganligini bilolmay qoladi, qulog'ida ozgina muammo bo'lsa. Deydi, bular endi bizning hanafiylarimizning matn dalillaridan keyin quvvatlash uchun aqliy dalillari, voqeiy dalillarini keltirganda gapirishadi. Va undan tashqari bu bergan savol bergan birodarimizga ham tavsiya, qo'l quloq barobarida ko'tarishligi, quloqqa yumshog'iga tegizishligi to'g'risida alohida maqola qilganmiz. Maqolamiz 1 2 3 4 bet atrofida, o'shani o'qishlikni tavsiya qilamiz. Qiyomning farzligiga Qur'oni Karimda oyatlar bor. Va qumu lillahi qonitin va boshqa oyatlar bor. Qiyom oyatlari ni Qur'oni Karimning bir qancha oyatlaridan olingan. Hali sunnat inkorchilariga yana shu joyda alohida zarba bor. Boshlariga guruzi tushishi bor. Qarang, qiyomning farzligini Qur'oni Karimning qaysidir oyatdan olamiz. Hadis takbiri tahrimani qaysidir boshqa joydan olamiz. Yuqoridagi 6 ta farzlarning hammasini ham Qur'oni Karimdan topolmay qolasiz. Qaysi namoz qancha, qayerda nima aytilishligini hammasi hadisi shariflar bilan tabiyin qilingan, bayon qilib berilgan. Agar hadislarni inkor qilsak, o'sha sunnatni inkor qilgan besunnatlarga buyurtma berishimiz kerak. Bizga namozni Qur'ondan chiqarib bering deb. 2 rakat namoz o'qishligini Qur'ondan chiqarib bering deyishimiz kerak. Qur'onni Karimning o'zidan namoz rakatlarini o'zida 5 xil ixtilofga tushyotibdi besunnatlarni o'zi. Ba'zisi 2 rakat deydi, ba'zisi 4 rakat deydi, ba'zisi 3 rakat deydi, ba'zisi 5 rakat deydi. Ba'zi rakat yo'q deydi, xohlagancha o'qiyverasan deydi. Ba'zilari namoz ham yo'q deb tashayapti. Namoz o'qish qiynalib qolgan shekilli, kam namoz yo'q qilib qo'ya qolay deb, namozni ham yo'q qilib qo'yib qoldi o'zlarini mazhablarida. Demak, biz asosli madrasaning talabalarimiz. Ahli sunna val jamoa qiyomatga qadar adashmay ketadigan zohir ummat shu ahli sunna val jamoa. Bu bid'atchilarning barchasiga quloq solmasligimiz kerak. Uchinchi farz, ichkaridagi rukunlarni sanayapmiz. Uchinchi farz qiroat. Namozni qoyim qila olishlik miqdorida qiroatni o'rganishlik farzi ayin hammamizga. Menga ham farz, sizga ham farz, singlingizga, opangizga, onangizga, dadangizga, hammaga farz. Musulmonman desa, Qur'oni Karimning arabiy matnidan Qur'oni Karimning arabiy matnidan ustozdan o'tkazib olish miqdorida namozni qoyim qila oladigan miqdordagi qiroatni o'rganib olishligi farz. Bunga nima kiradi? Alhamdulillahni o'rganib olish kerak. Tajvid bilan o'rganish kerak va undan tashqari eng kamida 3 oyat lik sura, misol uchun inna a'toynakal kawthar oyatini, surasini yoki uzun oyatdan bir oyatni yodlab olish kerak. Shu bilan namoz namoz bo'ladi. Masalan, Oyatal Kursiyni. Oyatal Kursiyni yodlab olsangiz, Oyatal Kursiy o'zi bir oyat, namozga zam sura qilsangiz bo'ladi. Kichkina suralardagi o'sha inna a'toynakal kawthar o'zi bitta oyatni o'zi zam suraga yetmaydi.
Buna hangi kichkina oyatlardan kamida 3ta bo'lish kerak. Mana shuni farzi ayin qiroat, farzi ayin namoz shu qiroatsiz namoz bo'lmaydi. Buni yodlab olishimiz kerak. Qiroatni farzligiga faqra'u ma tayassara min oyati bor. O'zingizlarga imkon qadar oson bo'lgan joyicha, yengil muyassar bo'lganicha qiroat qilinglar deydi Alloh taolo. Qiroat qiling deydi. O'sha qiroat namozning qiroati farzligiga dalolat qiladi. O'qishimiz kerak. 4-tinchisi ruku. Ruku qiyomdan Allohu akbar deb egilishga aytiladi. Egilganda, egilgan paytimizda ikkita qo'l bilan tizzalarimizni ushlaymiz. Bu tizza bo'ladigan bo'lsa, ikkita qo'l bilan tizzalarni ushlaymiz. Va qo'llarning tirsagi bukilmasligi kerak. Suyanib turishimiz kerak qo'llarning tirsagiga. Bellarimiz ham belimizning orqasiga bir tuxum qo'ysa turadigan miqdorda tekis bo'lish kerak. Erkaklarga nisbatan. Ayollar juda ko'p egilib olishmaydi. Biroz egilib tizzalariga qo'llari tekisa bo'ldi. Ularning bellari tekis bo'lishi shart emas. Erkaklarda tekis bo'lishimiz kerak. Oyoq ham bukilmaslik kerak, qo'llar ham bukilmaslik kerak. Shuni ruku deyiladi. Raka'a ruku ma'nosi. U demak farz. Alloh taolo Qur'onda farka'u ma'ar roki'in degan. Ruku qiluvchilar bilan birga ruku qiling. Bu sajda ma'nosi ham bor rukuni, ruku ma'nosi ham bor. Sajda bilan ruku farzlardan. Demak bu 4-chi farz ruku ekan. 5-chi farz sajda. Sajda qanday qilinadi? Erkaklarda 8ta a'zo bilan sajda qilishimiz kerak. 2ta oyoq, ya'ni 2ta oyog'imizning uchlari egilib qiblaga mundoq moyil holda bo'ladi. 2ta tizzamiz 4ta bo'ldi. 2ta kaftimiz sajdada qo'llarni orasi ochiq bo'lmasligi kerak. Qo'llar jips bo'lishi kerak, barmoqlar orasi va quloqimizning barobaricha qo'yishimiz kerak ro'barosiga. 6ta bo'ldi. 7-tinchisi burnimiz, 8-tinchisi peshonamiz. Burun bilan peshona muhim. Ba'zilar peshonani o'zini tegizadi, burunni tegizmaydi, noto'g'ri. Burun tegizishligi farz. Sajda deganda shunda shu sajda shunda sobit bo'ladi. Burun tegmasa sajdaga nuqson yetadi. Peshona tegmasa biroz ixtilofi bor. Peshona tegmasa biroz ixtilofi bor, lekin tegizish kerak peshonani ham, burunni ham. 8ta a'zo. Birinchi sajda farz, ikkinchisi vojib. Birinchi sajda vojib, ikkinchisi farz. Bular ixtilofli mavzular, lekin muhimi sajda farz. Bu 5-chi ichkaridagi rukunlarning 5-chisi dedik. 6-chisi qada. Qadayi oxir deymiz. Eng oxirgi qada o'tirishlik. 2 rakatli namozlarda 2 rakatdan keyin o'tiriladigan qada miqdoricha, attahiyot miqdoricha o'tirishlik farz. 3 rakatli namozlarda 3-chi rakatdan keyin qada o'tirishlik farz. 4 rakatli namozlarda 4-chi rakatdan keyin qadayi oxir o'tirishlik farz. O'rtadagi 3 rakatli namozdagi bilan 4 rakatli namozning o'rtasidagi qada ular vojib. Ularni o'tirmasdan turib ketsa, sajda sahv bilan sobit bo'ladi namozi. Lekin 2 rakatlik bomdod namozida, misol uchun deylik, oxiriga 2-chi rakatdan keyin qada o'tirmasdan turib ketib, yana 1 rakat o'qib qo'ysa namozi buziladi. Qada oxir farz edi. O'shuning uchun turib ketsa, hali ruku qilmasdan, sajda qilmasdan esiga tushsa, darrov o'tirib qadaga o'tiradi. At-tahiyotni o'qiydi, salom berib sajda sahv bilan tugatadi. Xullas qisqacha aytganimizda shu gaplarimiz namozning farzlari to'g'risidagi mavzuyimiz shu o'zi. Inshaalloh endi biroz savol-javob mavzuyimizga ham o'tamiz. Aytiladigan gaplarni inshaalloh gapirdik shekilli. Alloh subhanahu va taolo manfaatli qilsin. Xo'p. Nima deysizlar? Telegramdan savol-javob o'qiymikin yo bu yoqdagi savol-javoblarimizdan o'qiymizmi? Telegramga ham to'xtalib o'taylikmi? Telegramda ham savol-javob ko'payib ketyapti. Javob berib turmasak
ko'p bo'lib qolyapti onada. Xo'p, Telegramdan boshlaylik. Keyin biroz bu joydan yengillatib, keyin Facebookka o'tamiz. Facebookda ungacha savollarimiz ko'payib turar inshaalloh. Xo'p, bismillahir rohmanir rohim. Behzod Xurramov degan birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum ustoz. Qur'onda yoki umuman dinimizda insonlarning ikki yuzlamachiligi, ayniqsa erkaklarning ikki yuzlamachiligi to'g'risida biror hadis keltirilganmi debdilar. Qur'oni Karimda ikki yuzlamachilikni aynan zul vajhayn ma'nosida lug'atda kalimasida yo'q. Lekin munofiqlar haqida alohida oyatlar bor. Ikki yuzlilikni munofiqlik sifatlaridan biri ekanligiga ishora sifatida bor. Va muzabzabina bayna zalika la ilaha ula va la ilaha ula oyat kalimasi bor munofiqlar haqida. Muzabzabina bayna zalika, ikkita yo'lni o'rtasida turib qolishgan. La ilaha ula, ulardan hammaslar, va la ilaha ula, bulardan hammaslar. Ikki yuzli bo'lib qolib, oshkor bo'lib qolishi munofiqliklari. Oxir oqibat nima bo'lishgan? İki yüzlülükleri faş bugün ve münafıklıklarını Allah-u Teala ilan kıyın. Hadis-i şerifler var mısa? Hadis-i şerifler cüdükü. Sahih hadisler. Bir kança sahih hadisler kıyın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Ammar ibn Yasir radıyallahu anhu rivayet kılgen bir hadis var. Uzat sallallahu aleyhi ve sellem ayetediler ki من كان له وجهان في الدنيا كان له لسانان من نار يوم القيامة. Kimning bu dunyoda ikkita yuzi bo'lsa, ikki yuzli bo'lsa kim? U qiyomat kunida olovdan bo'lgan ikki tilli bo'lib turiladi. Ikkita tili bo'ladi olovdan, o'zini o'zi yoqib turadigan. Sahih hadis bu. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan ham qilingan rivoyat bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytadilarki, "Inna sharron nasi 'indallohi yawmal qiyama dhul wajhayni allazi ya'ti ha'ula'i biwajhin wa ha'ula'i biwajhin." Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytadilarki, qiyomat kunida Allohning nazdida eng insonlarning yomoni ikki yuzlilardir. İki yüzlilerdir. Ular qanday bo'ladi desa, allazi ya'ti ha'ula'i biwajhin. Ana u jamoani oldiga boshqa yuz bilan boradi. Va bu jamoaning oldiga ham boshqa yuz bilan keladi. Prinsipi yo'q odamlar. Vaziyatga qarab, vaziyatdan foydalanishlik uchun urinadigan odamlar. Tarixdan bugunga qadar, bugundan o'lgunga qadar, o'lganimizdan qiyomatga qadar bular bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo sizni bizlarni bunday ikki yuzlilikdan o'zi asrasin. Tarixda bo'lgan munofiqlarning ilk faoliyatlari ikki yuzlilik bo'lgan. İkki yuzlilik qilishib mushriklarga borib maslar bilan biz deyishgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning oldilariga kelib biz iymon keltirdik deyishgan. İkki yüzlilikler daim bugün. O tarihinin mobaynidagi ikki yüzlilerinin hammasini aytib o'tirmayligu, bugungi kunga kelgandagi ikki yüzlilerini ko'ring. O'zimizning hayotimizda. Meni shaxsiy qutichamga yozishadi. Assalomu alaykum birodar. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Deb yozishadi-da. Keyin o'sha odamning screenshotlarini jo'natishadi menga. Ana u deydi, falonchi uchta nuqta bilan gapiradi, ya'ni haqorat qilib, undoq deyapti, pistonchi mundoq deyapti qilib
fitnalanchilarning fitnachilarning guruhiga borib olib og'ziga kelgan gapni gapiradi. Bittasi mana shu 200 liklardan bittasi Yevropada yurgan Dilobar degan qiz. Meni sahifamga kelib sizlab gapiryapti meni. Boshqalarni oldiga borganda og'zidan mag'zavo to'kiyapti. 200 liklik shu. Prinsip bo'lish kerak. Insonda prinsip bo'lish kerak. Yomon ko'rdingmi? Aytib qo'yaver yomon ko'rganingni. Seni yomon ko'rganing bilan menga zarar, seni yaxshi ko'rganing bilan menga foyda yo'q. Ochiq bo'l, aytganingni gapir, bo'ldi. Yo bo'lganingdek gapir, yo gapirganingdan bo'l. Abu Sha'sa dan rivoyat qilinadi. Abu Sha'sa aytadilarki, Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhuma Marvon ibn Hakamning oldidan bir jamoa chiqib kelyotganini ko'rib, ularga aytgan ekanlarki, haqiqatdan kelyapsizlarsa, Marvonning oldidan kelyapmiz. Marvon ibn Hakam amirlardan, xilofatni bir muddat boshqargan zotlardan. Haqiqatdan kelyapsizlar, ha, amirni oldidan, Marvonning oldidan kelyapmiz. Shunda aytgan ekanlarki, Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu, agar shu Marvonni qilayotgan ishlarini haq deb bilsanglar, unga ro'barosida turib yordam berasizlarmi? Agar uning qilayotgan ishlarini munkar, noto'g'ri ekanligini bilsanglar, uni bu ishdan qaytarasizlarmi 100%? Yuziga noto'g'ri qilyapsan deysizlarmi? Deganda u jamoa, "Na nima deyapsiz? U zolimku." U bro uni oldiga kirgan paytimizda agar bizga bir noto'g'ri gapni gapirsa, "To'g'ri topdingiz siz. Alloh sizni isloh qilsin" deymiz. Tashqariga chiqqan paytimizda Alloh seni o'ldirsin, qotalahulloh, zulm qildi, zolim bu, g'irt zolim bu, tog'ut degan singari gaplarni gapiramiz. Deyishgan ekan. Ular haqiqatda mart bo'lgan, bo'yniga qo'ya qolgan bor gapni. Shunda Abdulloh ibn Umar aytgan ekanlarki, biz mana shu ishni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam davrlarida nifoq, munofiqlik derdik. 200 liklik shu munofiqlik derdik. Okeanni narigi tomoniga borib olib turib, u zolim, u undoq, u bundoq deyotgan odamlarni shuna tutib olib kelingda. Shunda o'sha zolim deyotgan odamni oldiga kirgizib yuboringda, bu yoqdan keyin videoga oling. Qanaqa bo'ladi shu odamlar? Yaxshi, zolim deyish, tog'ut deyish, xato qilyapti bu ishni deyish hammani ham qo'lidan keladi. Lekin 100%-100 ayta olasizmi shu gaplar? Aytadiganlar bor. To'g'ri, biz misol uchun aytamizki, to'g'ri aytadiganlar bor. Lekin 80-90% shular hatto bizga kelib ro'baro ayta olmaydi shu aytayotgan gaplarini. Bizdanki, bizning qo'limizda unaqangi katta huquq, unaqangi katta qudrat, unaqangi katta kuch yo'q, lekin yuzimizga kelib u gapni gapira olmasdan orqamizdan bu gapni gapirib yurganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrlarida munofiqlik deyilgan ekan Ibn Umarning guvohliklari bo'yicha. Bor ya'ni. Keyin bu hadislarni e'tibor qilsangiz, erkak ayol deyilmayapti. Asosiy jamiyatlarda jamiyatlarning yuragi, quvvati erkaklar bo'lganligi uchun erkaklar haqida gap ketyapti. Lekin bu mutlaq sig'ada kelyapti. Erkak bo'ladimi, ayol bo'ladimi, kim bo'lishdan qat'iy nazar 200 liklikni oxiratda azobi bor. Oxiratda azobi bor, dunyoda nifoq alomatlaridan biri ekanligi dalolat qiladi. Endi shu joyda bitta narsaning istisnosini aytaylik. Bo'lmasa, tor tushunib qolmas qolishimiz xavfi ham bor. Ba'zi o'rinlar bor. Holatiga qarab, o'ziga qarab muomala qilinadi. Ba'zi odamlar bor, valdirayveradi, ba'zi odamlar bor, fitna fasod qilaveradi, lekin uning qo'lida quvvat bor, kuch bor.
uning o'sha quvvat kuchiga qarab uning xatosini aytsangiz zarar ko'payib ketadi. Ahli sunna nima deydi? Ahli sunna val jamoa aytadiki, bu zarar deydi, turgani yaxshi, uni ko'paytirib yubormasin deydi, indamasin deydi. Indamasin degani bir ishning zulm ekanligini ko'rib turib indamaslikka shariat ba'zi o'rinlarda o'sha zulm 2 barobar ortib ketishini oldini olish uchun ruxsat beradi. Lekin o'sha zulmni yoqlashlikni zuvajhayn deydi. O'zi zolim bo'lsa, zulmini yoqlasa, gapirsa, mana shu zulm qilayotgan zulming haq desa, unda bo'lmaydi. 200 yillikka kiradi. Nozik nuqta bor. Nozik o'sha infroqizil nur bor o'shatda. O'shani ajratib olishimiz kerak. Ba'zi chetda yurib o'zini haqiqat parvar qilib ko'rsatayotgan odamlar, zolim deyotgan odamlarning 100% amallari zulm bo'lmasligi mumkin. Boring 50ga 50, 60ga 40, 70ga 30, 80ga 20 bo'lishi mumkin. Boring 20% adolati bor. O'sha adolatini gapirayotgan odamlarni zulmni yoqlayapti deyishlik adolatsizlik. Ayni zulm. Bir zolim masjid qurib berayotgan bo'lsa, madrasa ochib berayotgan bo'lsa, musulmonlarga foydasi tegayotgan bo'lsa, Islom ham aytadiki, adolat qilgin deydi. Seni bir kishini yomon ko'rishliging unga zulm qilishingga chorlamasin deydi. Mana shu o'rinda haqiqatda qilayotgan qilishi mumkin bo'lgan adolatli jumlalarni, adolatli faoliyatlarni gapirib, Islom ummati uchun yana ham foydaliroq ishlarga harakat qilayotganlarni 100% zulmni oqlayapti deb ta'na qilayotganlar musulmon birodarlariga zulm qilishyapti. Noto'g'ri. O'sha o'rinlarda zuvajhayn 200lik degan gaplarni biroz mulohazasi bor o'ylash kerak. To'xtalish kerak uni. Ayta oladigan gapingizni yuzma-yuz kelib gaplashishingiz kerak. Yuzma-yuz kelib gaplashishingiz kerak. Ayta olasizmi? Yuzma-yuz kelib gaplashib ayting shuni. Shayx Ramazon Buti rahimahulloh shahidul mihrob mihrob shahidi bo'lgan zot aytardilarki, men juma suhbatlarida men xalqqa ro'baro bo'lib, xalqqa yuzma-yuz turgan paytimda xalqqa qarab murojaat qilaman. Ey xaloyiq, isyon qilmanglar. Ey xaloyiq, sizlar zulm deb ko'rayotgan narsaga o'zingizlarda imkoniyat yo'q holatda yana qarshi yursanglar, o'sha sizlar zulm degan narsa yana zulmga oshib ketadi. Ummatga, millatga juda katta zarar bo'ladi. Deb xalqqa murojaat qilaman, chunki xalq mening ro'baro'yimda. Lekin shu xalqqa qarab turib falonchi amir zolim, pistonchi amir tog'ut desam, unda xalqga o'sha menga ro'baro turmagan odamlarni g'iybat qilayotgan bo'laman. Lekin o'sha amirning oldiga kirgan paytimda mening vazifam nima? Mening vazifam amirni oldiga kirgan paytimda, ey amir, adolat qiling. Xalqqa zulm qilmang. Falon qiling, piston qiling deb u amirga men gapiraman, chunki u bilan yuzma-yuz turibman. Endi unga borib xalqni shikoyat qilsam, xalqni g'iybat qilgan bo'laman. Har maqomning o'zini so'zi bor, har so'zning o'zini maqomi bor. Mana shu voqealikni to'g'ri tushunish, siyosiy jarayonlarni to'g'ri anglash, ideologik mavzularda siyosatning o'yinchog'i bo'lib qolmaslik uchun eng muhim zaruriy ilmlardan hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning bir qancha faoliyatlarida bu zohir ko'ringan. Avvalan misol keltirdik, Ka'bani qayta ta'mirlash, xatmni bitirish, eshigini pasaytirib qo'yish to'g'risidagi
faoliyatlarini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam odamlarning gap so'zi uchun qilmaganlar. Odamlar gap so'z qilib yuborishi mumkin. Agar shular gap so'z qilib yubormagan deydi, ey Oyisha, shu ishni qilardim deganlar. Bunga o'xshagan hodisalar. Bomdod namozida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qiroatni uzoq cho'zgim keladi. Lekin orqamda iqtido qilib turgan onaning nariroqqa qo'yib kelgan chaqalog'ining yig'isi meni uzoq qiroat qilishdan to'xtatadi, to'sadi. Derdilar. Namozda turib shaxslarni mulohaza qilyaptilar. Bular 200-likka kirmaydi. Bular sunnatning asoslariga kiradi. Bular ilmga kiradi. Ilmga ergashish hisoblanadi. Meni haqligimni Alloh bilsa bo'ldi degan o'rinlar. To'g'ri, haq, to'g'ri gap. Lekin ba'zi amallar bor, odamlarning ro'barosida ham unga javobgar bo'lishlik bor. I'malu fasayarallohu amalakum va rasuluhu val mu'minun. Amal qilinglar. Amal qilishimiz kerak. O amalni qanday Alloh subhanahu va taolo o'sha amallarimizni ko'rib turibdi. Uning rasuli ko'rib turibdi va butun mu'minlar ko'rib turibdi. Mu'minlarning huzurida ham ta'nayu dashnomga qolish mumkin bo'lgan, ya'ni tuhmatga, malomatga qolish mumkin bo'lgan o'rinlardan saqlanish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam masjidda, Masjidul Madinaning masjidida o'zlarining jufti halollari bilan gaplashib turganlarida bir sahoba masjidning tashqari eshigidan kirdi. Eshigidan kirdida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni bir ayol bilan gaplashib turganligini ko'rib, sekin orqaga tisarildi. Xijolat qilmayin degan ma'noda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni noqulay ahvolga solmayin degan ma'noda tisarilib masjiddan chiqib ketdi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima qildilar? Yugurgilab chiqib, masjiddan chiqib haligi odamni topdilar, to'xtatdilar. Ha, uf, bu mening ayolim, juftim dedilar. Men juftim bilan, ayolim bilan gaplashayotgan edim dedilar. Nima uchun? Ana odam noto'g'ri tushunib qolmasligi uchun. Odam uchun qildilar shu ishni. Mana shu bu mavzular biroz chuqurlikni talab qiladi, biroz saviyani kengaytirishni talab qiladi. Tor ma'noda bir gapni eshitib, orqasidan o'shanga qarab turib, shunaqa ekan deb xulosa chiqarmaslikni talab qiladi. 200-likilik to'g'ri emas. Noto'g'ri narsa, lekin o'sha qizil chiziq bir oz imkoniyat darajasida islomning manfaati va axloqiga tegishli o'rinlarda ijozatlar bor ekan. Keyingi savolga o'tamiz. Xo'p, Qambarali Umarov degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Domla, bir Hizb ut-Tahrir a'zosi, biz Abu Hanifa mazhabidamiz, deyishyapti. Ular mazhab ushlashadimi? Aqida mazhabi qaysi? Ya'ni ular qayerda adashgan, deyaptilar. Hizb ut-Tahrir jamoasi bu aqidasida, fiqhi yo'nalishida, tasavvufida, boshqa-boshqa yo'nalishlarda Ahli sunna val jamoaning yo'nalishini ushlaymiz deyishi mumkin. Ushlash ham mumkin, amal qilish ham mumkin, lekin bularning usuliy manhajlari siyosiy manhaj. Islom shariati o'rtaga qo'ygan rabboniy manhajning ayni o'zi emas, siyosiy manhaj. Ya'ni ular o'zlarining oldiga siyosiy maqsadlar asosida rejalar qo'yishgan va siyosiy tushunchalar asosida kitoblar yozishgan, maqsadlar belgilashgan, o'sha maqsadlardan og'ishmasdan, o'sha maqsadlar orqasidan siyosiy asosda davom etishayotgan jamoa hisoblanadi.
ularning fiqhidagi adashganligini to'g'rilaymiz deb xatosini gapiramiz deb bu Hizb-ut Tahrir jamoasiga a'zo bo'lib qolgan odamlarni orqaga qaytarishlikdan foyda yo'q. Ya'ni ular bu mavzu uchun fiqhda mana shunaqa masala bor deb Hizb-ut Tahrir bo'lmagan ular. Aqidada, tushunchada qaysi xatolarini o'rtaga qo'yamiz? Xatolari bo'lsa o'rtaga qo'yishimiz mayli, lekin Hizb-ut Tahrir jamoasiga a'zo bo'layotgan odamlarning 99% siyosiy yartiroq va'dalarga uchish orqali bo'ladi. Hizb-ut Tahrir jamoasi 1953-yilda Quddusda asos solingan. Taqiyiddin Nabahoniy degan bir kishi tomonidan asos solingan. Taqiyiddin Nabahoniy dastlab o'qituvchi bo'lgan, sohasi boshqa sohadan, keyin din sohasi to'g'risida ilmlar o'qigan va Misrda ta'lim olgan. Va ta'sir kuchi asosan yetishib chiqqan madrasasi, yetishib chiqqan maslagi Ikhvonul Muslimin bo'lgan. Musulmon birodarlar jamoasiga a'zo odamlardan bo'lgan Taqiyiddin Nabahoniy. U kishi 1977-yilga qadar asos solgan Hizb-ut Tahrir jamoasining siyosiy maslagini o'rtaga qo'ygan. Hozirgi kundagi Hizb-ut Tahrir jamoasiga o'zlarini a'zo deb bilayotgan va bugun o'zlaricha taqiya qilib, bekitib, o'zlarini Hizb-ut Tahrir a'zosi ekanliklarini berkitib, lekin maslakda, manhajda siyosiy asoslar bilan qadam tashlayotganlarning dastlab bu Hizb-ut Tahrir a'zolari bo'lishlarida Taqiyiddin Nabahoniyni mujtahidi mutlaq deb e'tirof qilishardi. Taqiyiddin Nabahoniy mujtahidi mutlaq ular uchun edi. Boshqa har qanday odamlardan buni ustun qo'yishardi bu kishini. Yozgan kitoblarini asos deb bilishardi. Siyosiy maslak qanday qilib siyosiy maslak bo'lishi mumkin desa, chunki ular oldilariga qo'ygan ilk rukun g'oyalari demokratiyani kufr ekanligi, ra'simoniyani ham kufr ekanligini oldilariga qo'yishgan, alohida kitoblar yozishgan, shu narsalarni harom ekanligiga, bu nizom yo'qligiga tashaddud bilan, ya'ni radikallik bilan yondashishlarining o'zi jamoaning siyosiy jamoa ekanligini bildiradi. Nima uchun demokratiyani kufr deyishadi? Mutlaq demokratiya kufr deyishadi, chunki demokratiya tushunchalari Yevropadan, G'arbdan bizga kirib kelgan. Mutlaq buni harom deymiz deyishadi. Uning ozi ham, ko'p ham kerak emas deyishadi. Va ra'simoliya, bu arab tilida ra'simoliya, sarmoyadorlik bizni tilimizda aytsak, bugungi kundagi siyosiy maslakning nomi kapitalizm. Kapital tushunchalari, iqtisod tushunchalari, demokratiya ijtimoiy siyosiy asoslarni qo'lga olsa, kapitalizm iqtisodiy strukturalarni qo'lga oladi deyishadi va bularning ikkala sohasiga ham biz kufr deb e'lon qilamiz deyishadi va radikal yondashishadi. Radikal deganda faqat qurol ko'tarib emas, mutlaq murosa qilmaymiz deyishadi ular bilan. Kufr, kufr, kufr deyishadi. Kitoblari bor, alohida shu ma'noda yozgan. Demokratiya kufr nizomi degan alohida kitoblari bor. Shu kitoblarda shu gaplarni gapirishadi. Ataydan, ya'ni iqtibos keltirishib aytishadi. Demokratiya kufr deyishadi. ''77-yildan Abdulqadim Zallum isimli kishi Hizb-ut Tahrir jamoasining siyosiy manhajida eng bosh qo'mondon sifatida o'rtaga kelgan. Abdulqadim Zallum. Bu kishi ham vafot topib ketgan. 1977-yildan bu maslakini qo'liga oladi va 2003-yilgacha boshqaradi. Abdulqadim Zallumdan keyingi Hizb-ut Tahrir jamoasining tushunchalari bir qancha islohotlarga uchragan.
Ularning majallalari bor. Dunyo bo'yicha 10 milliondan oshiqmiz deydi. A'zolarimiz 10 milliondan oshiq deyshadi. O'zbekistonda ham 5000, 6000 atrofida a'zoyimiz bor deydi ba'zilari, ba'zilari 8000, 10 minggacha deydi. A'zolarimiz bor deydi. Majallalar o'zlarining majallalaridagi e'tiroflari. Va ular o'sha 2003 yiliga qadar Abdulqadim Zallumning islohotlari orqali Hizbut Tahrirning juda ko'p mavzulari o'zgarib ketgan. Xilofat mavzusi, demak, demokratiyaga qarshimiz kufr deydi, kapitalizmga qarshimiz kufr deydi, xilofat o'rnatishimiz kerak deydi. Xilofatni o'rnatib, butun millatni o'shandan keyin muammolarini yechishimiz kerak deydi. Men endi ta'rifotlarni keltiryapman. Lekin siyosiy qarashlar bor. Siyosiy qarashlarga qarshi siyosiy qarashlar bor. Hizbut Tahrir jamoasini eng ko'p moliyalashtiradigan firmalar, moliyalashtiradigan davlatlar Yevropa davlatlari sifatida tan oladi. O'zlari ham tan oladi va hozir inkor qilishyapti. Ofislarini eng qimmat, eng aktiv bo'lgan ofislari Londonda joylashgan edi. Londonda. Nima uchun bunga musulmon jamoalarining ichida musulmon xalqlar orasida juda ko'p tazyiqlar bo'ladi-da, Yevropa jamiyatlari bunga o'xshagan maslaklarga qo'llab-quvvatlov berishadi. Nima uchun? Desa, bu g'oyaga ergashgan yigitlarning bu siyosiy Hizbut Tahrir jamoasiga a'zo bo'lgan islom ummatining yosh yigit qizlari asosan ixlosli, kelajakda ummat uchun foydasi tegish kerak bo'lgan odamlar, ko'proq islohotni o'ylab shunga kirishim kerak degan odamlar bo'lib chiqadi. Lekin Hizbut Tahrir jamoasining o'rtaga qo'ygan maslaklari oqibatida har qanday jamiyatga borganda ular qamaladi. Har qanday tuzum ularni inkor qiladi va o'sha ummat ichidagi toza insonlar qurbon bo'ladi. Ana shu qurbonlikni ko'rganlari uchun siyosiy maslak sifatida bunga musulmon dushmanlari pul tikadi. O'zbekistonda bir kunda 3000 ta odam qamalgan. 3000 ta odam Hizbut Tahrir jamoasiga a'zolik bilan qamalgan. Nimaga? O'sha Iordaniyadan bularga faks kelgan, shu bugundan boshlab ochiqchasiga da'vat qilasizlar deyishgan. Muallim sonini bilmaydi, Qur'on o'qishni bilmaydi, na zikrni biladi, na bir tazkiyani biladi. Namoz o'qiydi, to'g'ri, lekin siyosiy tushunchasi bor. Siyosiy tushunchalar bilan havolanib qo'liga varaqa ko'tarib, ichki ishlarga borib, milliy xavfsizlikka borib, sudga borib, davlat strukturalarini hammasiga kirib tarqatib chiqishgan. Qurbonlik emasmi bu? Qurbonlik emasmi? Ummatning gullarini qurbon qilishyapti bular. Qilgan faoliyatlarida ummat, musulmon ummati uchun umuman manfaat yo'q. G'oya siyosiy, yaltiroq va bunga ergashgan yosh qizlarimiz, yigitlarimiz qurbon bo'lishyapti, lekin qurbonliklarini samarasi yo'q. Niyatimga yarasha olaman deydi ba'zilar. Yo'q. Amalingiz shariatga muvofiq bo'lmasa, niyatingizga yarasha ololmaysiz. Shu qurbonlik. O'sha odamlar Qur'on o'qisa, ilm o'qisa, o'zining sohasini yetishtirsa, kadrlarni joyiga keltirsa, asta-astalik bilan islom ummati o'zining barcha ehtiyojlarini qondiradigan kadrlarga erishsa, yetishsa, islom ummati xohlagan natija chiqib chiqadi. Ular nima qilyapti? Varaqa tarqatishadi. Falonchi yahudi, pistonchi
zolim pistonchi tog'ut deyishadi, qo'lga tushadi, qamaladi, 18 yildan o'tiribdi bechoralar. Ey, chiq yo chiqmayman. Nimaga? Men deydi, shundoq qilaman deydi. Kimga foydasi bor? Dushmanga foydasi bor. O'zimizkini o'zimizkiga yedirishyapti. Qanday qurbonlikni so'rayaptilar Islom Yusuf? Qurbonlikni ko'rmayapsizmi? Bundan ortiq qurbonlik bo'ladimi? O'zimizkiga o'zimizikini yedirib tashlashyapti. Chunki ideologiya shunaqa tuzilgan. G'oya shunaqa tuzilgan. Oldin har qanday mushkulotning yechimi xilofatda deyishadi. Noto'g'ri gap. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 13 yil nimaga da'vat qildilar? Shaxsiyatlarning qalbiga islomni o'rnatmasdan turib, ularning tepasiga xilofatni o'rnataman deyish qurbonlik bu. Ummatni qurbon qilish uchun tuzilgan strategiya bu. Bu strategiyani siyosiy ongi, ilmiy salohiyati to'g'ri bo'lmagan odamlar tushuna olmaydi va qurbon bo'ladi. Men teoriyalarni, nazariyalarni o'zini aytmayapman, praktikalar bor buning ichida. Bir xizmat tahrir a'zosi bilan gaplashyapman. Xorazmda ishlab yurgan paytimda o'sha Xorazmdagi bir qamoqxonaga olib kirishdi meni. Gaplashlik to'g'risida. Madrasada o'qiganimiz uchun oylik, yillik shunga o'xshagan kirish, suhbatlashish jarayonlari edi. Bunga ancha bo'ldi. Kirdim bir kechasi bilan gaplashdim. Yaxshi insonlar, xolis, samimiy odamlar o'tirishdi, lekin bitta siyosiy maslakning qurboni bo'lib o'tirishdi. Bilishmayapti nimaga qurbon bo'lganlarini. Ba'zilari yig'ladi, ba'zilari ba'zi gaplarni tushundi. Shunda suhbatni eshitib turgan odamlar o'sha o'tdagi xodimlardan ba'zilari aytdiki, sizning gapingizni deyishda eshitishyapti dedi. Demak dedi, men sizga bittasi bor dedi. 18 yildan beri turibdi. Eng ashaddiysi olib chiqaym dedi. Olib chiqing dedi. Olib chiqishdi. Biroz betob. Lekin haqiqiy o'zining maslagiga qattiq turibdi. Qaniydi shu maslak haq bo'lsa edi. Qaniydi haqning ustida shunaqa tursa edik. Qandaydir siyosiy o'yinlarga qurbon bo'lmasdan, qani endi shu qani menga xizmat, menga to'g'ri yo'lni ko'rsating degan to'g'ri yo'lga ergassa edi shu odamlar. Hizbut tahrir haq, xilofat o'rnatishimiz kerak dedi menga. Shu yerda o'tirib siz qanaqa o'rnatasiz? Men shunga turib beryapman. Xo'p, islomni bilgan odamlar jamoasini xohlayapsizmi yoki islomni bilmagan odamlar jamoasi bilan o'rnatishingiz kerakmi? Islomni bilgan odamlar. Siz islomdan nima o'qigansiz? Men muallim soniyni o'qimaganman, deydi. Bilol Habashi ham unaqa kitob o'qimagan, lekin islomga undoq qilgan, bundoq qilgan. Keyin men u kishiga aytdimki, siz dedim, Hizbut Tahrir jamoasiga qanday yo'liqqansiz? Shu masjiddan chiqsam bir kishi menga da'vat qildi, shu bilan Hizbut Tahrirni haq dedim, shu bilan ergashdim dedi. Sizga savol dedim. Siz 20 ta siyosiy, ijtimoiy masalalarda o'zining ideologiyasini, g'oyalarini o'rtaga qo'ygan jamoalarni o'rganib chiqib, shular ichida eng haqiqiy Hizbut Tahrir ekan deb ergashdingizmi? Yoki siz hali muallimi soniyni o'qimasdan turib ko'chaga chiqqaningizda sizga Hizbut Tahrir a'zosi ro'baro bo'ldi, keyin hizb bo'ldingizmi desam, shu ikkinchisi dedi. Chunki boshqalarni o'qishga menda maslagam yo'q, 18 yil bo'lgan. Men bu voqeaga ham taxminan 10 yil bo'ldi. 28 yil oldingi voqeani aytayapman. Xo'p. Unaqa holat yo'q. Birinchi ko'rganim Hizbut Tahrir. Shu haq deb bildim. Qanaqa qilib haq deb bilasiz? Siz solishtiradigan boshqa jamoalar bo'lmasa oldingizda qanaqa qilib haq deb bilasiz? Men sizga shunaqangi jamoalarni aytaman, Hizbut Tahrir ularni oldida hech narsa emas. Og'zingizni lang ochib qo'yishi mumkin. Hozir siz shunaqangi jamoalarga a'zo qilib qo'yishi mumkin.
İhvanul Müslümin'in özünü 30'dan artık şubeleri var. 30'dan artık şubelerinin içi de 70'den artık yönelişleri var. 70'nin arası da o neçinci de Hizb-ı Tahrir ösüp çıkan. Desem oylanıp kaldı. Bir bilim. Yani o kişi neştedir adamga nakib bo'lgan, yani neştedir adamını tepesinden taqdiriga javobgar shaxs bo'lgan, o'ylang. Şu muallimi soniyni o'qimagan adamını qo'liga 2000-3000 adam berib qo'yishgan. Qurbonlik emasmi bu? Bu gaplarni, bu tashvishlarni qilishdan maqsadimiz nima bizni? Biz kimgadir tosh otmayapmiz-ku, biz o'sha qurbonlikka ketayotgan xolis, ixlosli, mard, jasur, musulmon yigit-qizlarimizni haq yo'lga to'xtashga, haq yo'ldan yurishga, haq yo'ldan samara izlashlikka chaqiryapmiz. Gapimiz xato bo'lsa, ayting, xatosini ko'rsating, aytaylik, qo'l ko'taraylik. Mazlum doğru, ideoloji uchun qamalmaslik kerak deymiz, to'ppa to'g'ri, qamalmasin, lekin ideologiyaning orqasidan siyosiy kuch bo'lganligi uchun, siyosat orqadagi siyosat, Iordaniyada turib 3000 ta odamni bir kunda qamalishiga sabab bo'lgan u Iordaniyada o'tirgan odam yuribdi. Bu yoqda Müslüman ümmeti, bizni milletimiz, Özbek milletimizge hancak kadir gerek. Pensiyaga çıkan adamlar millet için fakat maslahat veredi. Onu belini, umurtka pagonasını üşlep durgen yigitlerimiz nima uchun kamalış gerek ular? Nima uchun tötte varakanı tarqatıp durup kamalış gerek, nima uchun? Nahot ki kurbanlik ekerligini sezmeyek biz, nahot ki. Bu cemiyet fohishxonalarni qilib, disketekalarni qilib, qimorxonalarni qilib yotibdi, shularga da'vat qilishimiz kerak, qaytarishimiz kerak, deyapti haligi odam. Ikkinchi etapda, ya'ni birinchi etapda jim bo'ldi. To'g'ri ekan dedi. Ikkinchi etap, endi ashaddin ular tilida. Men aytdim, farzandingiz bormisan? Ha, men kelyotganimda 2 yoshli qizim bor edi dedi. 2 yoshli, 2 oylik qizim bor edi dedi. Hozircha kirdi, 18 ga kirdi. Kimni qo'lida? Ayolimni qo'lida. Onasini uyda turadi. Qizingizni kim tarbiya qilyapti hozir? Erkak kishi qolmagan bizni xonadonimizda deydi. Qizingizni Alloh taolo hidoyatini bardavom qilsin, yaxshi umid qilamiz. Lekin sizga savol, qizingizni kim tarbiya qilyapti hozir? Kim bor uni tepasida erkak? Kim bor? Hozir u borib diskotekada o'ynayotgan bo'lsa, kim javob beradi unga? Jamiyat javob beradimi? Siyosat javob beradimi? Siz emasmi javob beradigan? Ikkita varaqani tarqatib qo'yib kirib ketib, qizingizni tarbiyasiz qoldiryapsiz. Siz javob bermaysizmi dedim. Desam yig'lavordi. Ko'zidan tarsillab yosh chiqdi. Voqealikni real ko'rish kerak, musulmon odam real qarash kerakmi hayotga? Siyosiy maslakni qurboni bo'lgandan oilamizni tarbiya qilishimiz kerakmi yo'qmi? Teparog'ida shu bir birodarimiz shu ma'noda javob beryaptilar. Nima deyaptilar? Savol beryaptilar, ya'ni qanday o'zgartirsak bo'ladi bu buzuq sistemani deyaptilar Islom Yusuf. Sistemaning buzuqligini o'zgartirish bizning qo'limizda emas. Sistemaning ichidagi shaxslarning shaxsan o'zini o'zi o'zgartirish bizning qo'limizda. Oyati karima shunga ishora qiladi. Rad surasida Alloh taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Innalloha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Albatta Alloh bir qavmni tag'ayyur o'zgartirmaydi. Qavm sistema, ya'ni jamoat. Bir jamiyatni o'zgartirishlik yoki o'zgartirmaslik
fe'linin faili mutlak Allah'ın özü. İnna Allah la yugayyiru ma bi kavmin deyipti. Allah Teala bir kavmini özgertirmeydi. Cemaatini, sistemini Allah özgertirmeydi. Hatta sebep müsebbep kaidesi var bitti. Hatta yugayyiru ma bi anfusihim. O'sha sistemaning ichidagi shaxslar o'zgarishi kerak. Varaqani tarqatib ichkarida zindonda o'tirib qiz bolani tarbiyasiga bee'tibor bo'lgan oilalar o'zgarmaydi. Bu oilalardan tashkil topgan jamiyat o'zgarmaydi. Jamiyatning o'zgarishligi natija bu. Bu natijaning va'da bergan zot Alloh taolo. Bizni vazifamiz nima? O'zimizni o'zgartirishimiz kerak. Biz o'zimizning kamchiligimizni to'ldirishimiz kerak. Ba'zi birodarlarimiz aytadi, ichkarida o'tirganlar aytadi, Hizb-i Tahrir jamoasidangina ulardan ham 30-40% qaytdi orqaga, lekin ko'p qaytgani yo'q. Nimaga shunaqa siyosiy ishlab chiqilgan ideologiya bu? Ideologik jamoat bu. Ya'ni bular Hanafi mazhabidami, Maturidiy aqidasidami, bular ikkinchi planga o'tib qoladi bularning qilayotgan ishlaridagi og'ir xatolarni oldida. Ya'ni u mavzu emas, mavzu ideologik mavzu. Ideologiyasini to'g'rilash kerak bularni. Keyin ularning Hanafi mazhabidami, Maturidiy aqidasidami, uni shakllantirib, u alohida bo'ladi. Qo'lda sigaret, og'izda nos. Osha 15 yil, 16 yil oldingi holatlarni aytibman. Hozir endi aytyapmiz-ku, taqiya qilishyapti. Yo undoqmasida, bundoqmasida, fiqhimizda undoqida, bundoqida deyshyapti. Shakllantirishyapti. Abdulqadim Zallumdan keyin 2002 yilda Ato Aburrashta degan kishi amir bo'lgan. Hizb-i Tahrirni hozirgi kunga qadar amiri shu odam. Bu endi juda ko'p islohotlarni qildi o'zlarini ichlarida. Hozirgi taqiyani ham ko'p taklifi shu odamdan. Bekitish kerak, bo'ldi, Hizb-i Tahrirman demaslik kerak, ehtiyot bo'lish kerak, boshqa. O'sha paytda fiqhga osilib olishib, nima? Sigaret muboh. Yalang'och ayollarni ko'rish muboh. Nos chekish muboh degan tushuncha bilan o'zlarini Hizb-i Tahrir ekanlarini doimiy suratda e'lon qilib, namoyish qilib yurishadi deydi ichkarida. O'zi ichkarida o'tiribdi. Qo'lda sigaret. Eshitdinglarmi? Ha, nima bo'pti? Bugun Amerikada Oq uyda biz haqimizda gaplashyapti ekan. Kallalari qotib qopti, nima qilishni bilmay qolishdi. Hizb-i Tahrir ertaga olarmish. Mana shunaqangi havoyi gaplar. Oldin ham ba'zi gaplarni gapirib berdim. Shu namoz o'qitmayapti, voy zolimlik qilyapti bular, lekin mana men gaplashdim. Alohida, sekin, bildirmasdan namozlarni o'qib olinglar. Alhamdulillah, yo'lini topsak bo'lar ekan. Qanaqa jamiyatdamiz, shunaqa jamiyatdamiz, jim namoz o'qib olinglar. Hozir qo'limizdan kelgan ish shu, deb ba'zi birodarlar gapirsa, ruxsat bo'ldi-ku. Hizb-i Tahrirga aloqasi bor bir birodar o'rnidan turib Allohu akbar ozon aytayotganimish. Bomdodga. U yiqit to'palon bo'lib ketgan hamma benamoz namozga qarshi yana zulm bo'lgan. Mana shu uslub, mana ichkarida shu uslub. Sekin astalik bilan o'y, qatta turibmiz biz. O'y, shu narsani qilaylik degan odamlarni musulmon ahllarini, ya'ni jamiyat ichida islohotlar uchun layoqati bor odamlarni gapiga ergashmasdan turib, ozon aytishyapti tashqariga chiqib olib. Mana biz qanaqa qilib ibodatlarni oldini olishlikka xizmat qilamiz degandek gap-ku bu. Xuddi shu faoliyat tashqarida ham shu. Hamma faoliyatlarda shu. Voy, sekin oltin silsila mana tarjima bo'lyapti. Sekin astalik bilan. Voy, masjidlar ochilyapti. Voy. Sekin astalik bilan ummat ulamolarga ergashsin, harakat qilyapmiz. Yaxshi, alhamdulillah, yaxshi bo'ladi. Desangiz, falonchi tog'ut piston joyga varaqa tashab ketgan,
varaqa tashlab ketgan odamni ushlashsa, uni palon qildi, mundoq qildi, hech kim gapirmayapti qilib, faqat va faqat o'zlaridagi bor tushuncha bilan jamiyatni buzishga, isyonga xizmat qilishyapti. Men ularni shaxsini yomonlayotganim yo'q. Hizb-i Tahrir jamoasi to'g'risida savol bo'lganligi uchun sal batafsil to'xtalayapman. Hizb-i Tahrir jamoasi ideologik jamoat. Mazhab, aqida bular keyingi planda qolib ketadi. Bular qaysi jamiyatda shakllansa, o'sha jamiyatning ilg'or, qaynoq, yosh, eng foydali qatlamini qavalishiga qurbon bo'lishga sabab bo'lishadi. Shuning uchun bu jamoatdan tezlik bilan uzoqlashing. Sizning islom ummatiga foydangiz kerak emas, zarar bermang. Sizni zarar bermasligingiz islom ummatiga foyda bo'ladi. Alloh taolo o'zi isloh qilsin. Xo'p, assalomu alaykum domla. Ismim Abdulla. Siz soqol qirish biz Hanafiylar uchun harom amal, soqol qo'yish vojib dedingiz. Lekin soqol o'stirganda soqolga yaxshi ko'rinish berish uchun uni tig', ya'ni ustara lezva va shaklini to'g'rilash uchun ishlatsa joizmi debdilar. Soqolni tekislash masalalari ijozat bor. Inshaalloh unga tekislashlikka ruxsat bor. Bismillah. Bu o'ng qo'lim. Yangi kelganlarga tushuntirish uchun ekran esdan chiqib qopti, chap o'ng qilishlik to'g'risida. Bismillah. Xo'p, Ulug'bek, Ulug'bek degan birodarimiz. Assalomu alaykum. So'yiladigan qurbonlikni bolalar uyiga bersa bo'ladimi debdilar. Qurbonlik go'shtini 3ga taqsimlash haqida tavsiya bor. Bir qismini uyingizga olib qo'yasiz. O'zingiz oila a'zolaringiz bilan keyin yeyishlikka. Bir qismini xom holatida tarqatib olasiz. Kambag'allarga bo'lsin, yetim yesirlarga bo'lsin, siz holatingizga qarab atrofingizda o'z qarindosh urug'larizdan boshlaganingiz ma'qul. Va bemalol bo'lsa, albatta yetimxonalarga berish mumkin. Bir qismini taom qilib, ovqat qilib, yaqin odamlarni chaqirib yedirishlik afzal hisoblanadi. Bismillah. Al-Faruq degan profildan bir ukamiz menimcha yozyaptilar. Otalari qorin og'rig'idan vafot topgan ekanlar, shahid bo'ladimi debdilar. Ba'zilar shahid bo'lmaydi degan ekan. Shahid bo'ladi, qorin og'rig'idan vafot topsa, musulmon iymonli shartlariga topilsa albatta shahid bo'ladi. U shahidni shahid a'lo shahid bor va oddiy shahid bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadis shariflarda aytgan 10 ga yaqin shahid turi bor. Homiladorlikda tug'ish jarayonida vafot topgan, uy bosib qolgan, yonib o'lgan, jigari qorni og'rib, ya'ni jigari kasallar ham jigari kasaldan o'lsa, deydi ulamolar, shahidlik ma'nosi bor, lekin u yuviladi. U ma'rakada shahid bo'lib kiyimi bilan ko'miladigan, qoni bilan ko'miladigan shahid emas, shahidi a'lo u. Bu bularga yuviladi, kafallanib janoza o'qiladi. Ya'ni yana shu hozir
Isakov degan birodarimiz ekan. Assalomu alaykum qora aka, namozlardan keyin yoki boshqa hollarda Qur'on o'qib savobini bemor otamga va otamga parvona validamga savobini niyat qilsam bo'ladimi? Sadaqachi debdilar. Bo'ladi. Buni haqida aroqda suhbat qildik. Sadaqada ixtilof yo'q. Qur'on o'qib baxshida qilsangiz, u ham yetib borishligida Hanafiylar va Malikiylar boradi deyishgan, albatta boradi. O'qisangiz yaxshi. Furqat nomli birodarimiz yana so'rabdilar. Masjidlarning gumbazidagi yarim oy shakli va yulduzni nimaga shunaqa qilinadi degan ekanlar. Bunga javob berganmiz, biroz videorolik qilib ham qo'yganmiz. O'shani eshitib ko'ring. O'sha ilmiy haqiqatlari bor uni. O'sha yana yuqorida savol bergan Al-Faruq nomidagi birodarimiz biroz g'alatiroq bir gaplarni yozibdilar. Manda bir shubha tug'ildi deyaptilar. Nima shubha ekan desak, Abdulloh Zufar biz kutgan Imom Mahdi emasmikin deyaptilar. Chiqvozlar shekilli. Ko'pchilikni eshitaman, menga Abdulloh Zufar gapi qalbimga kirib boradi. O'sha Imom Mahdi bo'lsa kerak. Dadalarini ota Abdulloh ekan deyaptilar. O'zini Zufar deb ulamolar aytgan ekan debdilar. Bu biroz hissiyot odamlari va yosh bolalarning tushunchasi va Zufarga, Abdulloh Zufar nomidagi bolaga shunaqalar ergashyapti faqat. Shunga o'xshagan saviyalar o'rtacharoq, maktabdan bitirib, hech narsasiz borib, o'shalarni suhbatiga ta'sirlanib qolgan odamlar. Shu savollarni o'zi Abdulloh Zufarning javobi ya'ni. Duo so'ragan birodarlar ham bor ekanlar, inshaalloh duoni oxirida qilamiz. Qutbiddinov Abdulloh degan birodarimiz, assalomu alaykum qora aka, mening savolim shundan iboratki, bemazhablar kimlar debdilar. Bemazhablar to'g'risida ham suhbat qilganmiz. Bu suhbat jarayoni biroz shunaqangi noqulayliklar bo'lar ekan. Savolga javob berasiz va keyin ba'zi odamlar kiradi, oldin ko'rmagan bo'lishadi. Bergan javobingizni yana qaytadan so'rashadi. O'shanga izlab ko'rish kerak. Texnik taraflarimizni inshaalloh o'rniga keltirsak, ba'zi kelajakda Alloh nasib qilsa, shunaqa narsalarni tez-tez o'rnida javob berib ketishlikka va birodarlarimiz tashab-tashab uni javobni o'rnida keltirib ketishga harakat qilamiz. Endi jonli efirdagi birodarlarning savollariga o'tamiz inshaalloh. Meni shaxsiy qutichamga tashab turishsa yaxshi bo'lardi. Shaxsiy qutichaga tashaganlar ham iloji boricha tanlamasdan tashab yuboringlar. Hammasiga harakat qilamiz. Hammasini ko'rganimiz, eshitganimiz yaxshi. Hali tashlanmadi. Abu Bakr Siddiq nomi bilan
profil ochib olgan bir kishi yana o'sha savol beryaptilar. Domladan savol so'raylik. Alloh uchun javob bersin. Demokratiya bilan yashash halolmi, harommi? Rasululloh olib kelgan qonun shumi? Debdilar. Savollar chalkash va yo'naltirilgan savollar. Demokratiya bilan yashash kufrmi yoki demokratiya bilan yashash halolmi, harommi? Halol harom mavzusi. Demokratiya o'zi nima? Va demokratiya deganda kim nimani kelishib olgan? Mana shu mavzularni hammasini yuzma-yuz o'tirib gaplasha oladigan Abu Bakr Siddiq profilini ochib olgan odamlar bormi, bir erkaklari bormi? Kelinglar gaplashaylik, ko'rishib gaplashaylik shularni. Chunki aytaverib ko'p takrorlayapmiz. Demokratiya to'g'risida bugungi kunda hali hech bitta jamiyat kelishib olgani yo'q. Nomini demokratiya deyapti xolos. Nomini demokratiya deyapti xolos. Abu Bakr Siddiq profili bilan turgan birodarim. Demokratiya nima sizga savol? Mana hamma narsani yig'ishtiramiz. Demokratiya, hamma butun jamiyat kelishgan demokratiya nima? Menga o'shani nimaligini ayting, u bilan yashash halol haromligini sizga aytib beraman keyin. Yo'l harakati qoidalari ham demokratik asosda o'rtaga qo'yilgan. Yo'l harakati qoidalarini shu 10 qo'l qoidasi bor bizda. Hindistonning qaysidir davlatda chap qo'l qoidasi, Yevropaning qaysidir davlatda 10 qo'l qoidasi. Demokratik asosda shuni kelishib qilishgan. Svetofor qizil, sariq, ko'k. Bular ham qaysidir qonunlar asosida qilingan. Tepaga birinchi xilofatni o'rnatishimiz kerak, keyin hamma narsa o'z holiga tushadi degan odamlar shu qurbonlik uchun ummatdan odam qidirayotgan odamlar. Oyatni aytdim axir, voy o'zingizni o'nglamaguncha jamiyat o'nglanmaydi. Siz o'zingizni o'nglang. Abu Bakr Siddiq profilini tashlangda o'zingiz chiqing, shaxsingizni ko'rsating. Chiqing, o'rtaga chiqing, suhbat qiling. Demokratiyani menga ta'riflab bering. Nima u demokratiya? Amerika demokratiya deganda ikkita erkakni nikohlashiga rozilikni demokratiya deydi. Bizda uni jinoiy ish deb ko'riladi. Qaysidir jamiyatlarda kunlik doza narkomanlar uchun kunlik doza aptekada sotiladi. Boshqa joylarda otiladi. Kunlik doza bilan qo'lga tushsa chopiladi, kalla sotib tashlanadi. U ham demokratman deydi, bu ham demokratman deydi. Mursini partiyasi Misrda demokratik asosda yutib chiqdi. O'zi o'sha siz bilan biz hozir gaplashgan Hizbut Tahrir jamoasining ona partiyasi Ikhvanul Musliminning eng qaynoq odamlaridan edi Mursi. Demokratik asosda Misrni hukumatini, iqtidorini yutdi. Nima deyishdi demokratiya? Shiorini ko'targan Yevropa g'arb bizga farqi yo'q, demokratiya bunaqa paytda ishlamaydi deyishdi. Darba qilamiz deyishdi, darba qilib o'rniga boshqa odamni Sisini olib kelib qo'yishdi. Sisi ham aytibdi, demokratik qarashlardamiz deyapti. Demokratiya kufr, demokratiya undoq, demokratiya mundoq deyishlik bular hammasi sehrli so'zlar. Sizni boshqarishyapti, ko'zingizni oching. Orqangizda Duracell bor, qarang yaxshilab. Programmalashtirilgan gaplarni gapiryapsiz. Jamiyat uchun mavjud tuzumda islom qoidasi bor. Yaxshilab quloq soling. Jamiyat deganda insonlar. Mana biz o'zbek millati sifatida yashayapmiz-a. O'zbek millati uchun mavjud tuzumda eng ma'qul sistematik tuzumga amal qilish, garchi u mazlumlik zolimlarga ishlasa-da, ya'ni zulm sistema bo'lsa-da, mutlaq sistemasizlikdan ming marta afzal. Bu gapni Ibn Taymiyya ham aytgan, Ibn Qayyim Javziy ham aytgan,
bu gapni barcha siyosiy maslakni islom siyosiy maslagini gapirganlar, ahli sunna val jamoaning aqidasini barchalar gapirgan shu gapni. Mavjud sistema bor hozir. Siz olib kelgan qaysi sistemani qatga o'rnatasiz? Qani sistemangiz? Mana Hizb-i Tahrir sistemasi. Hizb-i Tahrir sistemasi u olib kelib o'tirib gaplashingchi, mana gaplashing. İlmi asosda gaplashing, uzoqdan turib gapirish oson. Boshqaruv sistemasi chandiki bir qancha xatolar bo'lsa-da borligi mutlaq boshqaruv sistemaning yo'qligidan ming marta afzal. Libiya misol bunga. Jonli misol, tarixda ham minglab misollar bor bunga. Libiya misol, Qazzofini zolim deyishdi. Mavjud sistema edi u. Qarindosh urug'larini hammasini ichki ishlar, SNB, boshqa hammasiga o'zlarini milliy amniyatlariga boshliq qilib tashlagan. Unga qarshi chiqqan odamni oila a'zolari bilan bir kunda yo'q bo'lib qoladi, shu bilan yo'q, tarixda yo'q bo'lib ketadi. Zulm haqida gapirishyapti-ku. Uni yomon ko'rsatish kerak. Nima bo'ldi? Qazzofiy davri yaxshimidi, hozirgi davri yaxshimi? Hozir hech kim yo'q. Borlar bir-biri bilan urushyotibdi. Mana achinadigan narsa kitob o'qishmaydi shular. Va siyosiy tahlillari bo'sh. Shuning uchun birovning armiyasida birovning quroli bilan o'zimizni musulmonlarni otishib xizmat qilishyapti. Shuning uchun bu jamoalarga imkon qadar dastak kelyapti chetlardan. Xo'p. Endi o'sha demokratiyaning ta'rifini so'raganimda, mana Abu Bakr Siddiq profilini qo'yib olgan birodarimiz Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning saylanish xilofatga o'tirish vazifalarini qanday jarayonda bo'lganligini o'qing kitobda. Bugungi kundagi saylov strukturalarida xuddi shunga o'xshagan hodisalar bor. Demokratik asos bor. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bugungi kundagi sistema, demokratik sistemaning ilk asoschilari hisoblanib qoladi. Saylovda qatnashganlar, saylovga ovoz qo'yganlar Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu, Umar radhiyallohu anhu, Ali radhiyallohu anhu, yana bir qancha sahobalar bor. Abdurrahman ibn Auf bor. Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhular. Saylovda odamlar turibdi, demokratik asosda bo'libdi. Eng ko'p ovoz Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bilan Hazrat Umarda. Hazrat Umar nima qilganlar? Menga ovoz berganlar, men Abu Bakrga ovoz beraman deganlar, Abu Bakr radhiyallohu anhuga bay'at qilganlar. Saylovda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu yutganlar, demokratik asosda yutganlar. Bugungi kunning lug'atidagi demokratik asosda yutganlar. Bu demokratlar o'zlari topib oldi demang, islomdan oldi ular. Keyin Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ikkinchi uslubni ko'rsatganlar. Nima qilganlar? Hazrat Umarni tayinlaganlar. Mendan keyin sen bo'lasan deganlar. Hazrat Umar 6 ta odamni tayin qilganlar. Saylovda darash degan narsa bor. Ya'ni 10% dan oshganlar parlamentga kiradi degan tushuncha bor ba'zi sistemalarda.
o'sha barak sistemasini Hazrati Umar radhiyallohu anhu qilganlar. Demokratik asosdagi barak sistemasi Hazrati Umarga oid. 6 ta odamni qo'yganlar. Falon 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 odamlardan tanlab olinglar o'zingizlar deganlar. Saylov. 6 tadan boshqa odam ovozga kira olmaydi. Shu 6 tasini saylanadi. Hazrati Usmon radhiyallohu anhu saylanganlar. Keyin Hazrati Ali radhiyallohu anhu'da boshlangan. Sizga o'xshagan odamlar ixtilofni qilish boshlangan. U zolim, u tog'ut, u kufr, bu bu qasos, bu boshqa deb. Doim takrorlab, doim qayta-qayta aytishimizni ham bizni zeriktirmaydi, aytaveramiz, chunki millat, ummat eshityapti bu gaplarni. Xulosa olyapti. Fikrini, tushunchalarini kengaytiryapti. O'zining prinsipini belgilayapti. Birovga xizmat qilib qo'ymaslik uchun bu narsalarni bilish kerak. Nomini o'zgartirib olib, birovga xizmat qilib yuribdi ular. Balki aynan o'zlaridir ular. Odamlarni ichiga shunaqangi provokativ savollarni tashab, kim nimaga moyilligini bilish uchun o'tirgan odamlardir. Bor shunaqa troll kishtatlar. Yo'q deysizmi? Abu Bakr Siddiqni profilni qo'yib olgan, "Oy birodarim, musulmonman, alhamdulillah" deyapsiz. Alhamdulillah biz sizni musulmon deb yaxshi gumon qilamiz. Lekin bu Facebookni o'zini Zuckerberg o'zi e'lon qildi troll bilan ishlaganligini. Ijtimoiy ongni bilishlik uchun trollarni yo'naltirilganligiga ko'z yumganligini e'tirof qildi. Amerika saylovlari, Rossiya saylovlariga trollarning ta'sirini e'tirof qildi. Shtatlar bor. Nima foyda ko'ryapsiz hozir? Keling, mana biz suhbat qilyapmiz ochiq-oydin. Adresimiz ma'lum, mavzuimiz aniq. Siz kimsiz? Trollsiz hozir bizningcha. Qo'pol qilib aytganda quloqsiz siz hozir. Troll profillarning asli hammasi xoin hisoblanadi. Troll profillarning hammasi aslida xoin bo'ladi. Qachonki u xoin emasligini isbotlagandagina uni xoin emas deb e'tibor qilamiz. Troll profillarning hammasining aytayotgan gaplari qabul qilinmaydi. Qachon ular o'zlarini kimligini aniq isbotlagandagina qabul qilinadi. Islom qoidalari bular. Rijol ilmining qoidalari bular. Sizlarga javob berayotganimiz uchun rahmat deyinglar aslida. Sizlarga javob beradigan odam emaslar aslida. Ya'ni sizlarda shaxsiyat yo'q, shakllangan odam yo'q. Abu Bakr Siddiq profil qo'yib olgansiz, qayerga borsa haqorat qilasiz. Xuddi bitta katta jamiyatni qurib qo'yib boshqarayotgan odamdek tutasiz o'zingizni. U hali aytganimdek qo'lida sigaret, egnida bushlat, ertalab chiqib Oq uy bosh qotib qopti ekan, Hizbut Tahrirni hozir nima qilishni bilmayapti. Ertaga Hizbut Tahrir oq uyni olarmish. Deb o'zi qattiq turibdi o'zi. Mana shunaqangi havoiy odamlar. Ko'ningizga olmang, to'g'ri gapni gapiryapmiz. Ochiq yuz bilan gaplashyapmiz. Bugun faqat Hizbut Tahrir jamoasining ideologiyasini gaplashadigan bo'lib qolyapmiz savollardan. Qutoybi ibn Muslim birodarimiz demokratiyani ko'rinishini ta'riflabdilar. Unaqa emas demokratiya. Qutoybi ibn Muslim birodarim boshqatdan o'qib kiring. Lug'at, istilohiy, shar'iy, ya'ni shar'iy deganda shariatga muvofiq emas, qonuniy asoslarini keltiring. Demokratiya nima? Unga javob berib, siz aytayotgan yuzaki savol javob bilan demokratiya kufr deyilmaydi. Demokratiyaning
nomaqul joylarini olib, mana shu kufr deyish mutlaq demokratiyadagi isloh bo'lgan to'g'ri shariat ham uni inkor qilmaydigan asoslarda ham kufr devorishlik adolatsizlik. Yengil gapiryapman, adolatsizlik u. Og'ir gapirganda u zulm bo'ladi. Demokratiya to'g'risida ikkinchi ta'rifingiz ham xato. Qutoybi ibn Muslim. To'g'ri, mutlaq demokratiyani ta'rif emas u. Qonunlarni insonlar ishlab chiqadi deganda, insonlar to'qib chiqarmaydi. Demokratik qonunlarni insonlar to'qib chiqarmaydi. Bor qonunlardan oladi. Bor qonunlar orasida shar'iy qonunlar ham bor. Germaniyaning bugungi kundagi qonun asoslari İmam Marg'inoniyning hidoya asarlari asosiga o'rnaganligini tan oladi. Bugungi o'zlari qonunshunoslar aytadi. Majallatul Ahkamul Adliya odamlar o'tirib qilgan o'shuni ham. Majallatul Ahkamul Adliya Usmoniy xilofatining eng oxirgi o'sha qonunlari majallasi. Odamlar o'tirib qilgan Qur'on oyat hadislardan olishgan ular biz musulmonlarni asoslarimiz shu. Lekin ba'zi qonunlar o'zlari 20 ta odam o'tirib olib to'qib chiqara olmaydi uni. Bor narsalardan foydalanishadi. Shuning uchun aytyapmiz, demokratiyaning asl ta'rifi yo'q, izlamang. Nomi bor xolos. Sizlarning oldingizga nomi bor xolos, asli o'zi yo'q narsani tashlab qo'yib, bu kufr deb xohlagan paytda qarayapsiz sizlarni. Xohlagan paytda sizni qurbon qilyapti, ya'ni. Shuni tushuntirmoqchiman. Sanjar Sabrjonov ishlagan birodarimiz. Qars, assalomu alaykum, ilmingiz ziyoda qilsin debdilar. Qarz haqida savolim bor edi. Qarz olgan inson qarzini qaytib berayotganda o'z tomonidan shu olgan qarzi tufayli o'z mushkuli yengil bo'lgani uchun to'g'ri maqsadda ixlos bilan hadiya bersa bo'ladimi? Qarz bergan inson bu hadiyani yoki foydani ko'zlamagan holatda bergan ixlos bilan. Ustoz shu masalani tushuntirib bersangiz, Alloh xonadoningizga fayz baraka bersin, mehnatlaringiz davomli qilsin debdilar. Bu to'g'risida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan hadislar bor, sahih hadislar bor, Buxoriyda ham bor, Alloh taolam Muslimda ham kelgan. Boshqa sahih to'plamlarda ham bir qancha ko'rinishlar bor. Jobir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu ma payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam mendan qarz oldilar va qarzlarini qaytarganlarida undan yaxshisini berdilar degan ma'noda. Bir odam tuya qarz beradi, tuya kichikroq tuya, arzonroq tuya qarz bergan. Qarzini olgani kelgan paytida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam zakot tuyalarini ichidan bunga o'zi xohlagan tuyani berib yuboringlar deganlar. O'sha qarzga bergan tuyasining miqdoridagi tuya topilmagan. Undan kattaroqini beringlar deganlar. Ya'ni musulmonlarning yaxshisi qarzini ado qilayotganda yaxshiroq ado qilgani deganlar. Ahsanuhum ada'an deganlar. Ado qilayotganda go'zalroq suratda qilsin deganlar. Bular kulli qardin jarra naf'an fa huwa riba hadisiga mutaoriz emas, ya'ni zid emas. Payg'ambarimiz alayhi salom boshqa hadislarida har qanday qarz foyda keltirsa, u ribo bo'ladi deganlar.
Bu nimani asosida? Qarz berayotgan odam kelishib 100 ming beraman, ustiga 1000 so'm qo'shib berasan. 100 ming beraman, falon narsani hadiya qilasan desa, unda riba bo'ladi. Lekin siz 100 ming qarz berdingiz, hech narsa umid qilmadingiz, u odam olib ketib o'zini ishini bitkazib, qaytib kelib, 100 mingni berib, ustiga boshqa bir hadiya qilishligi muammo yo'q. Muammo yo'lligi darajalari bor. Misol uchun odatda oldi berdi qilib yurgansiz, hadiyalashib yurgansiz, tanishingiz. Bunda hech qanday muammo yo'q, ixtilof yo'q. Ikkinchi darajasi bor. Oldi berdi qilib yurmagansiz u, qarz oldingiz, ko'nglingizdan tugib o'zingiz foydalangandan keyin pulni qaytib berdingizda hadiya berdingiz. Bunda so'm beryapsiz. Bunda ixtilof bor. Ya'ni so'm olgansiz, so'm beryapsiz ustiga. Shubhador, so'm ustiga yana so'm beryapsiz. Riboga o'xshab qoladi deydi ulamolar. Ba'zilar yo'q, kelishmagan bo'lsa ham ko'ngildan chiqarib beraversin ham deyshadi. Lekin shuni Yusuf Qaradoviy hafizahulloh aytadilarki, pulga pul qilmasin-da boshqa hadiya qilsin. Unga ham ijozat bor deydilar. Demak, umumiy xulosa shu. Qarz bergan odam kelishib, kelishuv asosida qarzini ustiga nimadir hadiya qilib berasan demasa, bergan qarz olgan odam o'zining ixtiyori bilan o'zi ko'ngildan chiqarib tibi nafsihi bersa, bir hadiya qilsa, yaxshilikka yaxshilik qilib javob qaytaraman desa, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan hadislarga ko'ra joiz bo'ladi. Abdulloh Ahmedov degan birodarimiz, savolim: "Nega Abror aka juda ko'p so'zlaringizda millat degan so'zni ko'p ishlatasiz? Bu millatchilik keltirib chiqarishga yo'l emasmi?" debdilar. Yo'q. Millat, ummat bu sinonim so'zlar. Islom millati, islom ummati bu ishlatiladigan gaplar. Islom millatni xos, xususiy ma'nosi o'zbek zabon musulmonlarga nisbatan millat deyishim mumkin. O'zbek zabon musulmonlardan tashqari barcha ummatni ham millat deyish mumkin. Lug'aviy ma'noda bir-birini o'rnini bosadi. Millatchilik u millat qadriyatlarini oldinga chiqarib, ya'ni millatning urfidagi fosit urflarni oldinga chiqarib, millatchilikni oldinga chiqarsa, u millatchilik bo'ladi. Misol uchun Muqanna haqida Qutaybaga qarshi kurashganda u haqida desa, unda millatchilik bo'ladi. Chunki Muqanna haq emas edi. Muqanna zolim edi, xalqlarga zulm o'tkazib, ularni huquqlarini poymol qilib, yuzga yaqin xotinni o'zining mahramida ushlab, odamlarni ustidan eksploatatsiya qilib turgan paytida musulmonlar kelib, xalqlarni uning zulmidan ozod qilishdi. Muqannani bizning millatimizdan shuni himoya qilishimiz kerak deb haq yo'ldagi ummatning maslagiga qarshi chiqsa, u millatchilik bo'ladi. Va millatchilikning ham ta'rifi ko'p. Skinheadlar bor, fashist millatchilar bor. Bular haqiqiy millatchilar. Ular o'zlaridan boshqa, masalan, millat deganda men musulmon qora tanlini ham millatim deyman. Millati Ibrohim. Ibrohim alayhissalom millatu. Millat oyat Qur'onlarda, hadislarda bor. Millatning lug'ati siz tushunayotgan doiradagi millat emas u. Millat ummat ma'nosiga ham ifoda qiladi.
Haydarbek Muhammad degan birodarimiz aytibdilar, saylash haqqi ahlul hal val aqtda bo'ladi. Ulamolar büyük insanlar saylashgan. Hozirgi demokratik qonun kofiru fosiqqa, kofirga haq bergan. Bu ikki qonun orasida yer bilan osmoncha farq bor. O'shani bizga ayting, qaysi demokratik qonunni aytyapsiz siz? Biz bilamiz islom demokratiyasini. Islom o'rtaga qo'ygan o'sha ahlul hal val aqtni bilamiz uni. Lekin ahlul hal val aqt ro'baroga chiqquncha ularning orqalaridagi jamoatni ham bilamizda biz. Uni ham aytyapsizda. Haydarbek Muhammad. Buni ko'rinishi bor, parlament sistemalarida bor ko'rinishlar. Mavzuni shuni atrofiga qurbon qilmaylik. Men gapiradigan gapimni gapirdim, balki kesib qo'yarmiz buni. Insof doirasida ilmiy saviyasi yetgan odamlar o'qib, o'rganib ko'rsin. Mana aytayotgan gaplar yo'q deganda 50-60 ta kitobning xulosalari. O'zimdan o'zim fikrimga kelgan gapni gapirmayapman. Yarimta kitob o'qimasdan turib bahslashmaslik kerak. Yana bu doiraga ko'p narsani sig'dira olmayapman men. Mavzuda chalg'ib ketyapmiz. Istilohlarni, lug'atlarni bilmasdan turib, kitoblarni o'qimasdan turib, asoslarga suyanmasdan turib bahsga kirishmaslik kerak. Bahs qilmayapman hozir hech kim bilan. Men menga berilgan savollarga javob beryapman. Bahsga kirishadigan odam kelsin, yuzma-yuz o'tiraylik. Yoki jonli efir qilsa, mana joyda. Men hozir bitta bossam jonliga chiqadi. Yonimga. Shu yerda turganlar, keling, bosing meni. Konferensiya siyasini, ya'ni aloqasini. Savol-javob qilamiz, ko'pchilik ko'radi, eshitadi, foydalanadi. Qani nima qilgan ekanmiz, nima o'qigan ekanmiz? Hizbut tahrir a'zosi jamoalarini aytyapman, u eng katta-kattalari aqidani emas, oddiy Qur'onni o'qishmaydi, oddiy. Qiziq hodisalardan bittasi aytishadi shu, na kunlik zikr bor, na bir virt bor, na tazkiya bor. Lekin BBC boshlansa, quloqqa qo'yib olib shu radioni BBC ni eshitib o'tirishadi. Menga eng katta tushunmagan narsalardan bittasi shu. Demokratiya kufur deydi Hizbut Tahrir jamoasi birodarlarimiz. Ha, sen aytyapsan kufur, xo'p, keyinchi qanaqa isbotlaysan? Mana Ozodlik radiosida gapirdik-ku deydi. Ozodlik xalifani radiostansiyasi bu. BBC xalifaga tegishli xalifa moliyalashtiradi buni. Maslak siyosiylashib, birovlarning qo'liga o'tib ketib qolganligining sababi shu. BBC ozodlik ularni manba qaynog'i, manbasi. O'ylang, qanaqasiga ozodlik u manba bo'lishi mumkin? Musulmon uchun. Qanaqa manba bo'lishi mumkin? Demokratiya kufur, ozodlikning aytishicha deydi. Zid o'zlari chalkashib qolgan, o'zlarining aqllari bilan o'zlarining siyosatlari urushib qolgan. Shu Haydarbek o'zingiz tarafdan ko'rib, qarab turib gapiravermang. Sal balantroq chiqsangiz, yerni yumaloqligini ko'rasiz. Tekisda o'ylayapsiz siz. Abdulloh Ahmedov degan birodarimiz
İkinci savol, bir musulmon jamoaga bir nom qo'yib yuborishlik hukmi qanday shariatda? Ya'ni hammasini qalbiga kirib chiqmasdan turib, debdilar. Qiziq savollarni berasiz. Qalbiga kirib chiqishlik imkoniyati bormi? Bormi shunaqa joy? Qalbiga kirib chiqib keyin nom qo'yish kerakmi? Menimcha jumlani noto'g'ri tuzdingiz. Sizga nisbatan ta'na qilmayman. Bir musulmon boshqa bir musulmon jamoatga nom qo'yib yuborishlik hukmi tarixda bor, mavjud. Hasan Basri rahimahulloh o'zlaridan ajrab chiqib ketgan jamoani i'tazanna deganlar, i'tazannadan murod mu'tazilalar deb jamoat chiqqan, nom qo'yishgan shunaqa deb. Qadar haqida gapiraverishgandan keyin qadariylar deb nom qo'yishgan. Biz ahli bayt tarafdorimiz deyishganlarni shi'a deyishgan, bizni ahli sunna va jamoa ulamolarimiz. Qalbiga kirib chiqib, qalbini eshigini qidirishmagan ularni. Ahli baytdanmiz deb sahobalarni so'ksa, shi'alar deyishgan. Inil hukmu illa lillah deb musulmonlarni qonun to'kayotganlarni xavorijlar deyishgan. Payg'ambarlik davom etadi degan odamlarni qodiyoniylar deyishyapti. Payg'ambarni sunnati bizga kerak emas deyatuvdi, biz ham tarix sunnatiga amal qilib ularni besunnat deb qo'ydik. Ha, bor, nomlash bor. Nomlash uchun qandaydir qalbiga kirib chiqish shart emas, zohir amallariga kifoya shariatda. Qalbiga kirib chiqaman desangiz, hammani qalbi pok. Oldingi suhbatlarda aytdik-ku biz, Yaponiyaga zakaz berganmiz hozir. Buyurtma berganmiz. Qalbini pok ekanligini, qalbining to'g'ri ekanligini bilib beradigan detektor buyurtma qildik. Ishlashyapti hozir Yaponiyada. Qattan bilasiz, qalbiga qana kirib chiqasiz. La ilaha illalloh deb musulmon deymiz. Sahobani so'ksa shi'a deymiz. Fosiq, kofir dindan chiqadi deymiz. Nomlaymiz, nima deymiz, nima deymiz, boshqa nomlaymiz. Qutaybi ibn Muslim. Siz Qutaybi ibn Muslim emassiz. Shuning uchun endi sizning gapingizga javob bermaylik. Gaplaringiz faqat ta'na, ayblov, tushunmagan o'zingizni shaxsiy xulosangiz bilan bizni xatoda ayblayapsiz. Tushunmayapsiz, gapni tushunmayapsiz. Jumlalarni tushunmayapsiz. Ega, kesim, to'ldiruvchi, aniqlovchi hol ajratolmayapsiz. Sizga uy vazifasi. Shuni ta'riflarini yozib keling. Ega bilan kesim nima? To'ldiruvchi nima? Aniqlovchi nima? Hol nima? Kim kelishiklarni ham o'qing ozgina. Iltimos. Men nima deyapman, siz nima deyapsiz? Endi javob bermayman sizga, Qutaybi ibn Muslim. Yoki nomingizni o'zgartirib, yuzingiz bilan keling. Yuzma-yuz gaplashaylik. Siz yozib qiynalib ketyapsiz, men javob berib qiynalib ketyapman, ya'ni. Abdulloh Ahmedov yana aytibdilar, yana shu mavzu cho'zilyapti. Demokratiya islomga butunlay zid. Umuman teskari islomga. Bu demokratiyaning ta'rifini aytyapsizmi, Abdulloh Ahmedov?
demokratiyaning ta'rifini ayting, o'shanda ko'ramiz islomga zidmi, zidmasligini. Behzod Saidbekov degan birodarimiz: "Ustoz, bir darsingizda oldin o'tib ketgan qazo namozlarining 4 rakatiga ham zamsura qo'shib o'qiladi degandingiz. Shuni kengroq tushuntirib bersangiz, biz yaxshi tushunmadik shuni", debdilar. Buni ko'p so'rashdi. Bu ehtiyot chorasi uchun qilingan narsa. Misol uchun deylik, qilingan qazo namozlaringizni qaysi qazoni o'qiyotganligingizni, masalan, deylik, bugungi peshinning qazosini o'qiyotgan bo'lsangiz, unda muammo yo'q. 4 rakatlik peshin qazo namozini o'qiyverasiz, 2 rakatiga zamsura, keyingi 2 rakatiga zamsura qilmaysiz. Chunki bugun aniq bu. Lekin bir qancha yillar oldin qazo bo'lib ketgan, siz taxminan o'qib kelyapsiz. O'sha taxminan o'qib kelyotgan qazolaringizda 4 rakatlik qazolarni hammasiga zamsura qilishlik ehtiyot chorasi sifatida aytiladi. Nima uchun? Agar siz qazo deb o'qiyotganingiz, siz aytayotgan qazo bo'lmasa, naflga aylanadi u. Nafl namozlarining har bir rakatiga zamsura qilish kerak. O'shandan qutulish uchun zamsura qilib qo'yishlikni tavsiya qilishadi. Temurbek degan birodarimiz: "Assalomu alaykum ustoz, vikup holatida avtomobil olish hukmi qanday? Oyiga shunchadan berib, mana shuncha qilib berasan deilsa to'g'rimi?" debdilar. Buni taksit savdosi deyiladi. Va bir qancha turlari bor: taksit savdosi, nasiya savdo va al-ijaratu al-muntahiyatu bit-tamlik degan turi ham bor. Oldin ijara, oxirida tamlik bilan tugaydigan ijara. Joiz. Faqat shartlarini to'g'ri kelishib olish kerak. Taksit savdosi bo'lsa, mana bunda, mana bundoq. Nasiya savdosi, ya'ni taksit emas, nasiya bo'lib, shundoq oxirida beradigan bo'lsa, uni holati qandoq? Al-ijarati al-muntahiyati bit-tamlik bo'lsa, u qandoq? Uni asoslari bor, o'shalarni keltirib olsa, joiz, albatta joiz bo'ladi. Dimi Ibrohim degan birodarimiz taklif qilyaptilar. Abror aka, Instagramda ham live darslar qilsangiz bo'lardi. Ko'proq odam o'sha yerda o'tiradi. Bolalar bo'lar bo'lmas narsalarga like bosib tomosha qilib o'tirgandan ko'ra ilm o'rgansa foydali bo'larmidi, Alloh xolam debdilar. Yaxshi taklif. Bir studiya qilish rejamiz bor. Hozir biz ishlayotgan ishxona juda katta faoliyatlarga, juda katta imkoniyatlarga ega. Hali reklama, PR mavzularini boshlamadim. Hozir juda katta qurilish ketyapti bizning tashkilotimiz asosi ofislariga. O'rta Osiyoda yo'q texnologiyalarni ham olib kirish rejalarimiz bor. Ya'ni takliflarimiz bizni o'zimiz emas, bu homiylar qilishyapti buni. Davlat miqyosida qilinayotgan ishlar. Inshaalloh o'sha paytlarda xudo xolosa YouTube'ga, Instagram'ga, Odnoklassnikda, balki Facebook akkauntlarimizda hammasida olib borish rejamiz bor. I televideniyalarga hozir planlar, yani rejalar qilinyapti. Darsliklar, bunga o'xshagan ko'p narsalarni qilyapmiz. Hozir bor xizmat qiladigan imkoniyatlar bor. Sizlardan ham, duoilaringizdan doim umidvormiz. Alloh taolo ishlarimizni o'zi barakatli qilsin.
Abdulloh Ahmedov degan birodarimiz aktiv bo'lishyapti shular. Konferensiyaga kirisha olmayapti lekin. Siz xavorijlar deb qo'ygan nom, salafiylar deb, bemazhablar deb qo'yilyapti-ku. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan hadis bor, qalbiga kirib chiqdingmi deb necha bor qaytarganlar. Xavorijlarga qaytarganlarmi? O'zingizni qiynaysiz-da birodar, qaysi hadis u? Kim rivoyat qilgan? Kimga nisbatan aytilgan? Endi keltiring o'sha hadisni. Xavorijlarga aytganlarmi payg'ambarimiz shunaqa deb? Bemazhablarga. Bemazhab salafiy degan jumlalar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan ancha keyin chiqqan. Ozgina kutaymi, o'zim aytib beraymi hadisni? Kim qaysi hadis aytganlari to'g'risida, kimga aytganlari to'g'risida? Usama ibn Zaydga aytganlar bu gapni. Usama ibn Zayd bir dushman tarafda jang qilayotgan odam qo'liga tushgan paytida la ilaha illalloh deb qo'yganda uni o'ldirib qo'yganlar. Shuni aytganlar, chaqirib aytganlarki, sen la ilaha illalloh desa ham, shunaqa desa ham o'ldirdingmi ya? E Usama deb deya urganlar juda qiynab tashaganlar. Payg'ambar alayhisolatu ko'rib Usama juda alamlangan, qaytadan shu kungacha musulmon bo'lmasdan endi musulmon bo'lsam deb orzu qilib yuborgan darajaga kelganlar, ya'ni kofirga aytganlar, kofirni qalbiga kirib chiqdingmi, ya'ni la ilaha illalloh dedi tilida, zohirida kirib chiqdingmi deganlar. Siz nimani nimaga qiyos qilyapsiz? Xavorijlar kofir emas, salafiylar kofir emas, bemazhablar kofir emas. Bu bir. Ikkinchidan, Hazrat Oysha onamizning oldilariga bir ayol kelib, hayz masalasida bir narsani so'raydi. So'raganda mana bugungi kunga o'xshagan o'sha aynalloh Alloh qatti deb so'raydiganlarga o'xshagan savol qiladi. Yoki demokratiya kufrmi deydigan odamlarga. Gapidan ham kimligini bilib qolasiz-u. Ushnaqangi siyg'ada gap so'raganda san haruriyalardanmisan deydilar. Ya'ni o'sha xavorijlardanmisan deb ta'na qiladilar, ya'ni xotinga. Gapidan shuna jumlasini o'zidan. Men payg'ambar alayhisolamdan eshitganman, bundan deb hadis aytadilar-da, o'shanda nomlaydilar o'shalarni. Sen haruriylardanmisan sen? Ya'ni xavorijlardanmisan sen? Gapingdan shuni hidi kelyapti-ya degandek. Abdulloh Ahmedov, kundaligingizni olib keling. 2 bugun. Sizga. Xursand bo'ling, 2 qo'yganimga. Ba'zilarga umuman baho qo'ymayapmiz, bebaho deb chiqarib olyapmiz. Sizga 2 qo'yyapmiz. Jahongir Jasur birodarimiz haligi 4 rakatlik qazo namozlarining 4 rakatiga ham zamsura qiladimi degan savolning javobida davomida aytyaptilar. Shom namozigacha degan deyaptilar, yo shom namoziga shart emas. Shom namozi o'zi aniq, shom 3 rakatlik nafil yo'q. Said Aziz degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Ilmingizni Alloh ziyoda qilsin. Savolim, valati zino kim? Ulardan yaxshi inson chiqadimi yo'qmi debdilar. Xo'p, valati zino, zinodan tug'ilgan bolaga valati zino deyiladi. Zino o'sha nikohsiz
jinsiy munosabatlarga kirishgan va o'shandan paydo bo'lgan bolalarga g'alati zino deyiladi. Bolada ayb bo'lmaydi aslida. Xilqiy, ya'ni xulqiy ma'noda, tarbiya ma'nosida bolada ayb bo'lmaydi. Lekin xilqiy ma'noda genetikada, genetik fan borki, bugungi kundagi genetik fanlarda genda bunga o'xshagan narsalarni ta'siri borligini aytibdi fan. Inson eng mukarram yaratilgan zotlardan. Boshqa hayvonlarni ko'rsangiz, masalan, ot. Ot boqadigan odamlar bilan gaplashsangiz, bitta otni nechtagacha avlodlarigacha surishtirib bilishadi zotini. Zot otga juda muhim. Pasportlarigacha qo'yishadi. Falon asrdagi, falon yildagi otning falon asrdagi, falon yildagi baytalga qo'shib, bundan chiqqan boladan bu, bundan qilib pasportlarigacha olib kelib peshanasiga yopishtirib qo'yishadi. Otni sotsa pasport bilan sotadi. Zotiga e'tibor juda qattiq qaratishadi. Kabutar sotadiganlar, hattoki kabutar boqadiganlar zotiga tikiladi, zotiga qaraydi. Zotida shu har xil xashakalarni aralashib qolmasligini harakat qiladi. Inson zotiga, inson eng mukarram mahluqot. Bu albatta zotining toza bo'lishligini e'tiborni qilish kerak. Zinodan tug'ilgan odamlarning juda ko'plari tarbiyasiz qolib ketadi. Chunki zino qilib ketgan erkak qo'shtirno ichidagi erkak, u erkak emas aslida. Iflos, jirkanch, u yirtqich, qotil, u bolaning tamomila hayotini barbod qilgan bo'ladi. Tashab qochib ketadi, chunki mas'uliyat yo'q-ku. Zinoni qiladi, otasi qolib ketadi. U bola keyin ko'p o'rinlarda axloqsiz bo'lib tarbiya topadi. Va otasi yo'q bo'lganligi uchun faraz qiling, bir bola tug'ildi, balog'atga yetib boryapti, ko'cha-ko'yda uni tanish bilishi bo'ladi, maktabga boradi, bog'chaga boradi. Sekin-sekin atrofidagilar uni dadasi, atrofidagilari o'zining dadasi bilan faxrlanadi. Bola dada desa dadasi yo'q. Bola qanaqa holga tushadi? Ruhiy sinadi bola. Bolaning ichida nafrat shakllanib boradi. Kuchga to'lgan sari dadasidan nafratlanib boradi. Nahotki meni deydi, dadam deyishlikka, dada deyishlikka arziydigan odam yo'q menda deydi. Mana shu omillar bor. Og'ir omillar bular. Zinoning og'ir jinoyat ekanligini shuning uchun ham shariat o'rtaga qo'yadi. Birovning bolasini birovning nomiga olish jinoyat bular. Bular ham jinoyat. Bunaqa ishlarni zinokorlar qiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrlarida, ya'ni Quraysh paytlari, ya'ni Makka davrlarida o'sha Qurayshning jamoalarining ichida zinokor ayollar bo'lardi. Ular bayroq osib qo'yishardi zino xonalariga. Bayroq bilishardi zinoxona. Yigitlar kelib zino qilib, kayf saposini qilib ketardi. Zino qilgan ayol homilador bo'lib qoladi. U paytda DNK yo'q. Nima qiladi? Homilasini tuqqandan keyin bolani otasi kim ekanligini biladigan mutaxassislar bo'lardi. O'sha mutaxassislarni chaqirardi va u bilan kim zino qilgan bo'lsa, hammasini chaqirib otasini tayin qilishardi. Ko'p o'rinlarda zino qilgan ayol boy yigitni bo'yniga osilardi. Yoki o'sha gapini o'tkaza oladigan, xullas o'zini manfaatdan kelib chiqib, bolalar odamlarning bo'yniga osilib, bola seniki, undoq qilasan, bundoq qilasan derdi. Zinoni qoralashmasa-da, bolani tan olmaslik katta jinoyat sifatida qaralardi. Makka mushriklaridagi hodisa. Bugun ham bor bunaqa hodisalar. Nomlar o'zgardi. Sivilizatsiya davriga keldik deyishyapti. Hech ham axloq o'sha ahvol. Zinoni qilib yurib, bolani falonchiga deb bo'yniga yuklayotganlar bor.
genetik ma'noda zinodan paydo bo'lgan bolada yaxshi gen bo'lmaydi baribir. Bugungi fanni gapi, shariatni nuqtai nazarini olib kelsak bo'ladi. Bunga ham tegishli hadis shariflardan ham ishoralar bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Vulittu minan nikah va lam ulat minas safah" deganlar. Men nikohda tug'ildim deganlar. Zinodan tug'ilmadim deganlar. Jahiliyat bilan tug'ilmaganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning "Vulittu minan nikah" deganlari otalari Abdulloh, onalari Amina lar nikohli bo'lishgan. Mana shu hadis ham ishora qiladi ularning ahli fitrat bo'lganligini, nikohga e'tibor berganligini. Va ularning ota-onalari ham to odam alayhi salatu vasallamgacha faqat nikohda kelishgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning genlari eng toza gen. Umuman zino aralashmagan zotlarida. Mana faxrlanyaptilar. Endi mafhumul muxolafa degan mantiqda qoida bor. Aytilgan gapning teskarisidan o'zingiz tushunib olavering. Payg'ambarimiz nikohda tug'ilganlari bilan faxrlanyaptilarmi? Zinoda tug'ilgan odamlarning holiga voyligi bor shu ma'noda. Demak, zinokorlarni jamiyatning viruslari, jamiyatning eng irkit odamlari ekanligini shundan bilib olsa bo'ladi. Lekin xulqiy ma'noda deganim inson u baribir. Bolada ayb yo'q edi, ota-onasi ifloslik qildi uni. Yoki onasi ifloslik qildi uni. Bolada ayb yo'q edi. Bola yaxshi insonlar qo'liga tushib, ularning tarbiyasini olsa, u bola yaxshi tarbiyalik, ilmli, axloqli, ummat uchun, millat uchun manfaatli inson bo'lishi mumkin. Fiqhi kitoblarimizda zinodan tug'ilgan bolaning imomligi makruh degan gapning siyosiy ma'nosi bor. Siyosiy fatvo u. Chunki jamiyatlarda zinodan tug'ilgan bolani mahalla yaxshi biladi. Zinokorlar o'zlarini oqlash uchun undog'ida, mundog'ida to'y qildirganman men, kelin ko'ylak kiyganman men deb mahallani aldab yurishi mumkin. Lekin uning zinokor ekanligini mahalla juda yaxshi biladi. O'shaning uchun uning farzandi imom bo'lsa, mahallada gap so'z chiqadi. Bu onasi zinokor edi-ku buni deydi. Valati zino bola bu deydi. O'rtada odamlar orasida siyosiy ma'noda ixtilof, visir-visir gap chiqadi. O'sha gaplarni oldini olish uchun ulamolar nima deydi? O'sha gaplarni qo'zg'alishi makruh o'zi. O'shaning uchun valati zino bolani imomga o'tkazmaslik kerak deydi. Bu imomlar ko'p bo'lgan vaziyatda. Lekin o'sha boladan boshqa odam namozni o'qib bera olmaydigan bo'lsa, u bola namozga o'tib o'qib bera veradi. Bu ma'no mavzular biroz kengroq batafsil tafsilotni istaydi. Alloh nasib qilsa, yana balki kelajaklarda gaplashamiz. Abdulbosit Abdullayev degan birodarimiz savol yuqorida berganman debdilar. Pastga tushirib olsangiz, pastda ko'ramiz. Hozir yuqoriga ancha tepada ko'p savol bo'lib ketibdi-da, pastga tushib ketyapmiz. Xohlasa, pastroq uchrasa beramiz javobini. Shavkat G'aziyev degan birodarimiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ustoz, Hanafiy mazhabining fiqhida 4 ta mo'tabar matn kitoblari bor ekan. Shu kitoblar ichida nima uchun hidoya yo'q va nima sababdan ular 4 kitob boshqalardan ko'ra mo'tabar? Shu haqida ma'lumot bersangiz, Alloh ilmingiz ziyoda barakatli qilsin debdilar. Hidoya matn kitobi emas. Hidoya ayni matnning o'zi emas. Uning ichida ba'zi sharhlari ham, ba'zan hadislarning matnlari ham keladi. Kitoblar Hanafi mazhabi usuli to'g'risida rejalar bor. O'sha paytlarda balki batafsil to'xtalamiz. Hozir biroz gapim sayoz bo'lib qolishi,
bazı orullarda yeterli bulmaya kalışı mümkün. Oturup ilmi asaslı Kuda halısı bunun suhbatını kılamız. Eski top durayım. Behzod Xurramov degan birodarimiz, ustoz it urushtirish yoki xo'roz urushtirishni hobbi qilib olishning bahosi qanday? Bahosi 2. It xo'roz urushtirishlik yaxshi emas, joiz amallar emas. Pul urushtirmasa ham joiz emas. Pul tiksa mutlaq harom. Adil Madrid İspanya profilden yazı yaptılar. Assalamu aleyküm, zina özü keçirilirdi mi? Rahmat ustaz yaptılar. Günahını keçirilmişliği doğrusu da Allah Teala'nın vadesi var. Fakat o şey günahını tavbesine koyulgen şartlarına amalga aşırış gerek. O şanda keçirilirdi. Deyiladi. Lekin zino qilgan odamlar dunyoda darra yemay o'tsa, qiyomatda azoblanish to'g'risida gap ham bor. Chunki zinoga Qur'oni Karimda xat, alohida xat bor. Dunyoda Qur'on oyatlari bilan xat joriy qilishligi bor gunohlar xatsiz o'tib ketsa u yoqda azobga qoladi degan gapni aytgan fuqaholarimiz bor. Sababi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam zino haddi bilan jazolanayotgan odamni aytganlarki, buning gunoh qolmadi deganlar. Had bilan gunoh qolmadi deganlar, ya'ni. Demak, had qilinmasa uning jazosi bo'ladi u yoqda degani. Bu endi noumidlikka tushirib qilmaslik kerak. Bazı günahlar var, unga tavba qilishlik insonni cennetke kirtadi. Bazı savob amallar var, unga kibirleniş insonni cehennemge oborib qo'yadi. Fuzayl ibn İyaz aytganlar bu gapni, vallohu alam, adashmayotgan bo'lsam. Nimaga bunaqa deganda, inson günah iş qilganda günahiga nadomat qiladi. Nadomat qilsa, u haqiqiy bandalik xususiyatini amalga oshirayotgan bo'ladi. U gunohiga tavba qilishlik uchun yo'l qidiradi. Qayoqqa borsam ekan, nima qilsam ekan deydi. Unga taklif qilingan hamma ishni qiladi. Mana shu insonning haqiqiy bandalik xususiyati. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Kullu bani adam xato'un." Xayrul xattoin at-tawabun dedilar. Har bir inson bolasi xatokor. Lekin eng yaxshi xatokorlar tavba qilganlar dedilar. Xato, nuqson bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrlarida ham xatolar bor edi. Ya'ni sahobalarning hammasi bir kunda farishtaga aylanib qolmadi. Umuman gunohsiz odamlarga aylanmadi ular. Ular xatosini bilib tavba qiladigan zotlarga aylanishdi. Ularning yutug'i shu edi. Xatoyingizni bilib unga tavba qilishingiz sizni jannatga yetaklaydi. Lekin ba'zi odamlar bor, qilgan amallari bilan faxrlanadi. Undoq qilib qo'ydim, mundoq qilib qo'ydim deydi. Bular minnat, riyo, ixlosning yo'qligi, odamlar uchun xo'ja ko'rsin uchun qilingan va amal habati bo'lgan riyo uchun jahannamga ketadi deydilar. Avvalgi ixlos suhbatimizda ba'zi narsalarga ishora qildik, o'shanga o'xshagan holat. Shuning uchun Alloh taolo o'zi zinodan asrasin, zinoga tushganlarga qalblariga qo'rquv bersin. Zinokorlarning holi juda ham og'ir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam zinokorlarni tandirga o'xshagan joyda o'ta og'ir holatda azoblanayotganini ko'rganlar. Ular qichqiriq bilan dod deb turgan paytida o'sha tandir ichidagi olov kuchayar ekan. Kuchaygan paytda haligilar tandirni og'ziga tiqilib qolar ekan, chiqib ketaman deb.
chiqib keta olmaydi, yana qaytadan tushadi, yana azob davom etadi. 5 daqiqalik lazzatni deb abadiy jahannamdagi olovni o'ylash kerak zinokorlar. 3-5 kunlik dunyo deb abadiy jahannam, abadiy azobdan qo'rqish kerak. Yana bir ajib hikmat shuki, zinokorlarda lazzat yo'qolib qoladi. Zinokorlar lazzatlanmaydi o'sha narsada. Borib-borib shu ahvolga tushadi. Zinokor ayollar tashlandiq, artib tashlangan, qo'l artib tashlangan lattaga aylanib bo'ladi ular. Ularning maqomi, ularning bir bahosi yo'q. Fayz eng bir tashlandiq odamga aylanadi. Ular shu kunni ko'radi, bo'ldi, hayot shu. Xorlikni tanlagan bo'ladi, xorlikda davom etadi. Zino qilib yurgan erkaklar ham shu. Haloldan lazzat topolmay qoladi. Haromga bo'lsa boradi, haromda ham lazzat yo'q. Dunyoni o'zida ham ular lazzat topaman, 5 minutlik vaqtga lazzatimni topaman deb o'zini xor qiladi. Oxiratda hali azob kutib turibdi ularni. Eng kuchli quvvat halolda. Halol insonlar quvvatli insonlar hisoblanadi. Halolda yurgan odamlarning quvvati eng yaxshi quvvat hisoblanadi. U so'nmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir kechada 9 ta ayollarga aylanardilar. Buxoriyda hadis turibdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning quvvatlari. Hazrat Ali'ning quvvatlari. 80 ga 90 ga kirib farzand ko'rgan odamlar bo'lgan ajdodlarimizda. İçmegen, çekmegen, zinoga yürümegen halol insanlar şular şunaqa bo'lgan. Bugün zinoni orqasidan yürgen 30 ga 40 kirmasdan turib insoniy iqtidori to'xtab qolgan odamlar ancha tashkil qiladi. Nimaga? Zinoni orqasidan. Harom, xarish narsalarni ko'rish orqasidan. Bu jamiyat uchun, musulmonlar uchun, xususan ayollar uchun zulm emasmi? Pokiza ayollar uchun zulm emasmi? Zinoga borib keladi, o'zi iqtidori tugaydi. Ayol nima qiladi endi? Poklikda gap ko'p. Zino Alloh taolo insob bersin, zino qilib yurgan odamlar ko'zlarini ochsin. Dunyoda birinchidan fayzlari ketadi. Barakotlari ketadi. Dunyoda yo xor bo'ladi. Zinokorning xorligi dunyoda yo'q. Shu dunyoni o'zida xor bo'ladi. Oqibati xor bo'ladi baribir. Aqlni ishlatish kerak. Iymon, vijdon sal qimirlash kerak. Oqibatdan qo'rqish kerak. Allohning ro'barosida tik turishlikni o'ylash kerak. Odamlarning ko'zida o'zini oqlab yuraveradi hammasi. Undog'idim, bundog'idim. Allohning huzurida beriladigan javoblarni o'ylash kerak. Abdul Aziz Sharafuddinov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Bitta savol bor edi. Imom Hofiz Shamsiddin Zahabiy. Siz ko'p aytgan Imom Zahabiymilar yoki bu kishi boshqa odammilar? Juda tilla ilova bo'lgan deb ko'p misol keltiryapsiz. Shu kishi Hofiz Shamsiddin Zahabiy, shu zotlar. Jahva ta'dilning eng kuchli zotlaridan. Zahabiy shu zotlardan. Kaboirni ham shu kishi yozganlar. Ibn Taymiyaning shogirdi ya'ni.
Oy poşşa degen sinirimiz yazıyordular. Ustaz kaza namazı hakkında savar bir gendi bu tüp ketti deyip. Kaza namazını görmeyin kodum ben. Paskı taşan gene kudak halısı çıkıp bazı beraberiz. Çerçeme değillerden de çıkıp oldu bizi. Saatke varıp koptu lekin. Savollar xo'p, endi yo'qolib qoldi. Hali yaxshi ketyapti-ya. Tegmasam bo'lar ekan. Shavkat G'aziyev degan birodarimiz, ustoz savol jannatda ham namoz o'qiladimi? Jannat haqida ham ma'ruza qilsangiz, ba'zi bemamozlarga eshittirardik. Siz sababli hidoyatga kelib qolsa oldindan rahmat debdilar. Jannatda namoz o'qilmaydi. Jannat haqida inshaalloh mayli suhbatlarni kelajakda qilamiz, Alloh nasib qilsa. Xo'p, meni shaxsiy qutichamga yoki tashlashdimi? Endi bu yoni o'zidan beramiz shekilli. Bismillah. Bunyodbek Tursunov degan birodarimiz ko'z zinosini gunohi tana zinosi bilan bir xilmi debdilar. Zino ma'nosida ikkalasi ham zinoning turlaridan hisoblanadi, lekin jazo ma'nosida ko'z zinosi asl zinoga tenglashtirilmaydi. Mabodo ko'z zinosi orqali asl zinoga borilgan bo'lsa, hammasi tenglashtiriladi. Ya'ni hammasiga bitta jazo hisoblanadi. Zinoning ko'p va aksar holatlarda ko'zdan boshlanadi. Ko'zni ehtiyot qilish kerak. Ko'zni muhofaza qilinsa, qalbga shaytonning o'qi tegmaydi. Savollarimiz tugab qopdi shekilli. Oxiriga yetib qopmiz. Eng yuqoridagidek balki bermadim shekilli. Xo'p. Ustoz bo'lib qopdi endi inshaalloh bugungi suhbatni tugatamiz. Duo qilamiz. Alloh subhanahu va taolo barcha amallarimizga o'zi barakot, xayriyat, rahmat, nusratini bersin.
musulmon ummatini birdamligini o'zi kuchlantirsin, quvvatlantirsin. Musulmonlarning kalimalarini haq yo'lda birlashtirsin. Ummatning kelajagida ulug' nusratlarga Alloh subhanahu va taolo o'zi sazovor qilsin. Musulmon ummatiga zulm qilayotgan tashqi dushmanga Alloh subhanahu va taolo o'zi kifoya qilsin. İçimizde cahillik bilen fitne kılıp, Müslümanların işlerine halakıt kılıyetkenlerine insaf tavfik versin, onlarına hakkını düşündürsün ve hakkı ergeçliğini, tavfikini, hidayetini ata kılsın. Batılını hem Allah subhanahu wa ta'ala bizlerine batıl ekenliğini düşündürsün ve ona batıl ekenliğini bilip ondan saklanışımızda özü tavfik versin. Kalbimizde özünün hidayetine başlayıdigen bir yoruk nur versin. Günahdan qo'rqadigan, günahdan qo'rqitadigan iymon ato qilsin. Barchalarimizni Alloh subhanahu va taolo dunyoda yuzma-yuz qildi, jannatda ham bitta majlislarda bo'lishimizda o'zi madad yordamchi bo'lsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi وبركاته.